azon tv reklama bo'limining telefon raqami to'qson <tip> yetti bilan yetti yuz oltmish to'qqiz oltmish olti oltmish olti e'lonlar chiqdi assalomu alaykum hurmatli azon tv muxlislari fikrat tahliliy dasturining navbatdagi soni efirda demak ko'rsatuvni boshlashdan avval barcha yurtdoshlarimizni ramazon oyi bilan muborakbod etamiz bu oyni yaxshi o'tkazib gunohlardan forig' bo'lib chiqishimizni barchaga nasib etsin demak studiyamizda bugun tarixchi ekspertimiz ixtiyor esonov assalomu alaykum ixtiyor aka xush kelibsiz bilasizmi bugun ramazonni birinchi kuni hamma ya'ni birinchi kun ro'za tutildi lekin biz siz bilan shunday mavzuda suhbat qilishga majbur bo'lyapmizki endi va'da bergan edik aa, bu ko'rsatuvni ikkinchi qismi ham bo'ladi va bunda ma'lumotlar beramiz deb o'tgan hafta va'da berganimiz uchungina biz endi bugun shunday ulug' ay, ay yaxshi ayyom ay kunlarida biz bir yovuz inson haqida suhbatlashishga oh, majbur bo'lyapmiz xo'ja qaytanga bu yaxshi biz o'sha tariximizda qilgan insoniyat qilgan gunohlarni bir eslaganimiz ah, ya'ni bunday xatolar takrorlamaslik uchun takrorlamaslik uchun bu menimcha albatta mos ya'ni bu hikmatiga qaraymiz bu narsani demak hurmatli muxlislar biz bugun uh, gitler haqidagi o'sha yovuz inson haqidagi suhbatimizni davom ettiramiz o'tgan safargi suhbatda biz uni hokimiyatga kelguncha bo'lgan davri ya'ni o'ttiz uchinchi yilgacha bo'lgan davrni muhokama qilgan edik bugun o'ttiz uchinchi yildan boshlab rejamiz o'zini otgunicha bo'lgan vaqti gitlerni yani endi bu, bu haqida ham turli konspirologik fikrlar bor o'zini otgan otmagan argentinada e yashagan buar bu, bu haqida ulgurgan joyimizgacha suhbat qilamiz biz ixtiyor aka bilan kelishib olganmiz agar ulgurmasak demak yana bir ko'rsatuv ushbu mavzuga bag'ishlanadi buning muhimligi ixtiyor aka ham aytib o'tdilar bunday xatolarni takrorlamaslik chunki birgina insonga yo'l berilgani shunday mash'um xato halokat falokatlarni yetaklab kelgan albatta taqdir inson sababchi bu mana shu o'ttiz uchinchi yilda mana ixtiyor aka ko'rsatuvga sekin asta kiraveramiz hmm. mana o'ttiz uchinchi yilda gitler reyx kansler bo'ldi ya'ni amalda hokimiyatni o'z qo'li atrofiga jamlab oldi va diktator aylandi diktatorga aylandi nafaqat diktator undan ham kattarog'iga aylandi <laughs> nahot shu insonni mana hukumatga kelib hamma hokimiyatni qo'l ostiga jamlayotgan vaqtida ham birinchidan nemis xalqiga signal bo'lmadi yevropa rahbarlariga signal bo'lmadi jahon hamjamiyatiga signal bo'lmadi bilasizmi g'ayratxo'ja ko'pchilik juda aqlli odamlar buni oldindan biladigan nimasi bo'ladiku bekorga aqlli bo'lmaydiku masalan bir ming to'qqiz yuz yigirma beshinchi yilda munxenda E, bir badavlat yahudiy bor edi hozir familiyasi esimdan chiqdi bu do'konlari e, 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 bor katta bir e, tadbirkor odam do'stlari e, do'stlari bilan suhbatlashayotgan paytda e, ularga bir g'alati gap aytadi men deydi o'sha işte, gitler degan nimani e, maynkani o'qib chiqdim deydi kitobini do'stlar bilasizlarmi deydi men endi paytı, man, dey, de. men, paytı, man, bu yerdan ko'chib ketaman deydi myunxendan men ketaman ko'chib ketaman bu davlatdan deydi ular hammasi kulgiga oladi esing joyidami tentakmisan bitta kitob o'qib endi qanday butun mamlakatni vataningni tashlab ketish bu g'alati emasmi deb masxara qilishadi haligi odamni yigirma beshinchi il yigirma beshinchi yil hali gitler taxtga kelmasa bir sakkiz yil oldin hali bu haqida umuman gap so'z ham yo'q u qamoqda ham o'tiribdi hali adolf shunda hmm. e, yo'q qamoqdan keyin e, o'sha kitob chiqqandan keyin ya'ni yigirma uch yigirma to'rt agar qamoqda bo'lsa o'sha odamlar keyin tushunadiki u judayam aqlli odam bo'lgan ekan ular hali qon yig'laydi bu odamni eslab bu odamlar shuning uchun aqlli odamlar baribir bilgan lekin to'g'ri xalq endi xalqni to'qson foizdan oshig'ini aqlli bo'la olmaydida har qanday jamiyatda ham hamma aqlli bo'lavermaydiku o'ttiz uchdan o'ttiz uchga keladigan bo'lsak adol gitler taxtga kelgan paytda ham hali qarang siz ham hattoki uni hokimiyatga taxtga keldi deyapsiz ya'ni uning uchun u bir respublika bo'lib bosh vazir yoki okay, prezident kabi lavozim to'g'risida aytmayapsizda ya'ni siz ham taxt deyapsiz uni ya'ni shu darajada bu chunki diktatorlar bu taxtda diktatorlarniki taxt hisoblanadi taxt u amal emasda amal bo'lsa ketish kerak edi hatto o'ttiz uchinchi yil o'sha yanvar oyida o'sha hokimiyatga kelgan adolf gitler va natsistlar partiyasida hali u darajada hukumat qo'lida emas edi bularni ya'ni ular to'qson foizlik natija bilan kelmagan edi ha shu yo'q ular hukumatni o'sha konsler bo'lgani bilan o'sha gering keyin yana bir ikkita o'sha natsistlar partiyasi funk yana ba'zi birovlar amal pog'onasiga erishgani bilan hali natsistlar to'liq yuz foiz germaniyada hokimiyat ularni qo'lida emas edi germaniya bu parlamentar azaldan respublika bu deyarli o'sha veymar respublikasi nima bo'lgani bilan bu hali demokratik mamlakat bu shuning uchun ham gitler o'zi kelgan ha gitler o'zi shuning uchun ham keldi aytib o'tdim endi yana biroz o'sha nimaga qaytsak o'tgan nimada men bu narsalarni ancha tashlab ketibman o'zi gitlerni hokimiyatga olib chiqqan boyagi boylar haqida biroz gapiraylik bilasizmi fashistlar natsistlar hokimiyatida o'sha natsistlar partiyasining deyarli to'qson foizi umuman bir o'qimagan odamlar edi o'sha ko'chaning banditlari o'sha kallakesar to'g'ri aql aqli bor odamlar endi hammasi aqlsiz emas lekin kuchli bilimga ega odamlar emas edi umuman oliy ta'lim ularda oliy ma'lumotli odamlar deyarli yo'q edi na natsistlar partiyasi vazirlari ham o'sha katta katta amaldorlarda deyarli oliy ma'lumoti yo'q edi ko'pchiligidi adul gitler umuman maktabni ham bitirmagan hali ularni ichida ikkita oliy ma'lumotlisi bor edi nihoyatda aqlli odamlar bular o'sha bittasi e, albert shper bo'lsa ikkinchisi yalmar shaxd yalmar shaxd haqida gaplashsak bu germaniyani o'sha natsistlarni bankiri bu bosh bankiri bu natsizmni olib chiqqan hokimiyatga olib kelgan inson mana shu bo'ladi E, yalmar shax o'zi onasi daniyalik otasi nemis o'sha e, Schleswig Holstein e degan joyda tug'ilgan e, buni otalari o'sha amerikada ham yashab kelgan bu o'zi germaniyada tug'ilgan lekin akukalari o'sha akalari hmm. nimalari aqshda tug'ilgan yalmar Schacht, bankir, o'sha o'sha yirik o'sha nima, o'sha Dresden bank degan bankni o'sha paytda bosh nimasi ijro direktori e, bu o'sha munxenda akasini uyida bu ko'rib qoladi gitlerni o'sha <coughs> boylar aytuvdimki yigirma e uchinchi yil boylarni orasida yurgan paytda yalmar shaxt bu odam ko'rib qoladi va buni eshitadida yalmar shaxtga shunday fikr keladi buni hokimiyatga olib chiqsak bo'ladi şey shekilli oh. deb bundan hali kelajakda foydalanishimiz mumkin bilasizmi yalmar shaxni g'arb bilan aloqalari nihoyatda yaxshi edi u yirik o'sha moliyaviy katta magnatlarni taniydi o'sha britaniyani eng katta bankirlari fransiya butun yevropa aqsh g'arb dunyosi bilan e, iqtisodiy aloqalar kuchli bu odam e, gitlerni o'sha hali hokimiyatga kelmasidan oldin bu aqshga boradida e, o'sha aqshni amerikani eng katta boylaridan bittasi genri ford bilan gaplashadi genri ford e, avtomobilsoz ha avtomobilsoz o'sha magnat eng dunyoni eng katta boylaridan bittasi genri ford bilasizmi gitler uchun uch million dollar pul beradi o'sha şey, yigirma uchinchi yigirma to'rtinchi yillar uch million dollar pul beradi nega chunki genri ford ham o'zi natsist edi hali aniq emas natsizmni biz kimdan o'rganganligimiz deb gitlerdanmi yoki genri forddanmi degan savollar ham bor genri ford juda ham haligi edi Siyan, anti sianistha e, şey, yahudiylarni ulgida yomon ko'radigan u, u gitlerni o'sha şey, nimalari bilan tanishib chiqdida şey, o'sha e, yalmar shaxdan eshitdi gitlernig g'oyalarini va unga u o'yladi kelajakda bu foydalansak bo'ladi bundan va uch million dollar pul beradi uch million dollar pul o'sha paytda bilasizmi u i qadri qanday edi masalan olti dollarga bitta oila bemalol bir hafta bironta kurortda dam olib oh, kelsa bo'lgan u juda katta pul katta pul endi bilmaymiz yalmir shaq uni qanchasini gitlerga bergan qanchasini o'ziga yoqib qolgan lekin natsistlar partiyasi bu puldan foydlanganligi bir ming to'qqiz yuzigia yigirma uch yigirma to'rtinchi yillar atrofida keyinchalik ham adolfni xonasida o'sha ko'rishgan ko'p portret ilib qo'ygan genri fordni portreti turgan gitlar gitler angliya eng katta bankiri o'sha baron montegu ham bunga anavi edi homiylik qilgan deyishadi keyinchalik buni qarangki yalmar saxt umuman natsizmni haqiqiy o'sha asosiy kreditlar kelishi ham germaniyaga asosiy subsidiyalar kelishi ham tepasida turgan yalmarsax o'sha buni buni olib kelgan pullari bilan germaniya sanoati ishlagan o'sha hammasi group va boshqalar siemenslar hammasi mana shu olib kelgan nima bilan moliya bilan o'zi aslida oborot oldi qarangki butun nimani tepasida turgan odam o'sha qo'li qon buni puli bilan o'sha millionlab o'q dorilar tanklar samolyotlar yasalgan million million odamni yostig'ini quritgan o'sha asli tepasida shular turibdiku boylar turibdi o'zi aslida shax keyin shper haqida hozir aytaman o'sha bosh arxitektor edi germaniyani o'sha oliy ma'lumotli ikkalasi aqlli odamlar eng aqllilar buni qarangki ayratxo'ja e, buni aqlliligini qarangki o'ttiz to'qqizinchi yilga kelib bu barcha post o'zini <laughs> egallab turgan amallarida asta kechishni boshlaydi hali bu o'ziga chunki urush boshlanyaptiku amarsax o'sha yerda shunday fikrga keldiki bu hali bu urushni nimasi aniq emas prognozini qilyaptida u kim yutadi kim yutish kim yutmasligini u ki, hali tusmonlab bilolmayapti shuning uchun vaqtincha chekkaga chiqib turishni mo'ljalini qildi aqlli odam juda aqlli juda asosiy pulni asosiy boylikni shu qilyapti o'zi aslida asosiy pulni o'sha germaniya keyin natsistlar germaniyasi bosib olgan avstriyani anshlus qiladi chexoslovakiyani olishadi boshqa hamma davlat yevropani davlatlarini olganda avtomatik tarzda bu banklar buni ixtiyoriga o'tyapti pullari e, endi mohinatsiyalar nazis, germaniyani ixtiyoriga ya'ni yalmar shaxni nimasiga o'tadi yalmar shax e, keyinchalik e, gering bilan o'sha bir e, nima bo'lib qoladida tortishib qoladi chunki hmm. gering aviatsiya ministri ediku geringni qo'lida samolyotlar chunki o'sha gering qo'l qo'ymasa boyagi samolyotlar e, u zakaz beradiku ya'ninim hmm. pul o'tmaydi pul o'tmaydi gering u yerda o'zini nimasini olishi kerak dolyasini shunda hmm. ikkalasi chiqishmay qoladi boyagi pul masalasida va gering buni yomonlab gitlerga yomonlab boradi <laughs> yalmar shaxti geringni yomonlab boradi xullas ikkalasi tortishib qolgan paytda shaxt endi baribir aqlliroqda u geringmin nima bo'lgani bilan yalmarshax juda aqlli bo'ladi g endi yani gering bu harbiy gering harbiy uchuvchi shunda e, yalmar shax gitlerga kelib aytadida e, fyurerim deydi men eplolmayapman bu ishni deydi shuni geringga bering deydi <laughs> kaldasi ishlagan geringga bering mana shu ishni deydi va <laughs> qimmat qilyapti ha o'sha butun anai e, iqtisod vazirlik hammasi geringga topshirishadi hali jahon urushi boshlanishidan işte oldin albatta gereng u ishni eplaolmaydi aniq ah, biladi bir ikki yil anovi ah, qilgandan keyin yana yalmars shaxni uni o'rinbosar asosiy ishni baribir yalmar shax qiladi gering e, tepada ministr lekin bu asosiy ishni baribir shax hmm. e, qiladi shax hatto o'sha gitlerga keyinchalik qirq to'rtinchi yil suyiqast bo'lganda o'sha fonstaberg boshchiligida portlatishadi shunda <laughs> yalmar shaxni ham qandaydir familiyasi chiqib qoladida boyagi nimalarni orasidan fitnachilar fitnachilarni orasidan uni balki shaxni o'zi tiqqanmi o'sha o'zini familiyasini u ham ma'lum emas g'ayrat g'ayratxo'ja u balki u qatnashganmi qatnashmaganmi ularga familiyasini o'sha yerga tiqtirganmi xullas u bilib turibdi urush tugayapti urh tuga уже yengilishini u allaqachon bilib o'tiribdi germaniyani va yalmarshax ham hibsga olishadi lekin u ko'p o'tirmaydi bilasiz puli ko'p puli ko'p va chiqib ketadi qirq beshinchi yil o'sha nyurmberg sudida nyuremberg sudida Uh, yalmar shah, shper va shu katta boylarni familiyasi yo'q edi ayblanuvchilarni ichida umuman yo'q edi lekin sovet ittifoqi o'sha rudenko prokuror katta nimalar uh, ular talab qilishadiki mana shu asosiy aybdorlar shular baibir sovet ittifoqi biladida ularni uh, razvedka ishlar razvedka ishlar shularni tortishimiz kerak nurimberg sudiga deb ularni olib keldir olib keldirishga harakat shaxsni olib keldirishadi shaxsni olib keldirish sudga qo'yishadi yalmar shaxs sudda qup quruq chiqib ketadi g'ayratxo'ja qoyil qolavering chunki uni himoya qilishga kimlar keldi bilasizmi amerika bankirlari angliyadan eng katta bankir monteguni o'zi kelib turibdi sudyaga uh, bosh sudya britaniyaniku manhamman degan sovet ittifoqi ham hech narsa qilolmaydi yalmar saxni qutulib ketadi shaxt qutulib ketadi bemalol mazza qilib yashaydi ke urushdan keyin ham shper hatto sakson birinchi yilgacha yashagan o'sha bosh haligi arxitektori nemis o'sha natsizmni

bu yerda ularga o'ynaganlar o'ynaganlar hammasi otiladi hosiladi yoki o'zini o'zi özü o'ldiradi shuning e, uchun o'sha adolf gitlar endi asosiy ayb baribir natsistlarda <laughs> uni hech qanaqa nimasi yo'q lekin uni kim o'sha moliyalashtirdi kimlar uni tirgak berib turdi agar mana shular bo'lmaganda g'ayratxo'ja gitlerni <laughs> o'zi nima qila olmasdi bular hokimiyatga ham kela olmas kuchi yo'qku ular pul bermaganda bular qanday hokimiyatga chiqadi quroli bo'lmasa <laughs> bir ko'chadagi bir to'dada bular bor yo'g'i xullas e, hokimiyatga kelishdi o'ttiz uchinchi yil endi e, gitler qaradiki bunga xalaqit beradigan o'sha reyxstag parlament parlamentda natsistlar hali katta ko'pchilik bo'lgani bilan hali qirq foiz absolyut absolyutemas qirq foizdan ham oshmaydi natsistlar qolganlarga nisbatan ko'proq qolganlarga nisbatan ko'proq bitta masalan o'ttiz foizini tashkil qiladi lekin yetmish foiz baribir ko'pchilik ovoz bersa bularni nimasi o'tmaydi qonun hmm. u yerda sotsial demokratlar hatto kommunistlarni sakson foiz nimasi bor saksonta o'sha uh, o'rni bor tushun aytdiki demak o'yindan chiqarish kerak parlamenti baribir qo'lga olmasak u baribir hukumat hokimiyat to'liq o'tmaydi natijada bular uh, provokatsiya uyushtirishdi bu provokatsiya reyxstagni yong'ini qarang gitlar hokimiyatga kelgandan keyin sal bir oydan keyin reyxstag yonadi reyxstag parlament o'sha bosh germaniyani bosh parlamenti yonib ketadi e, arada, e, e, komunist, adam, e, berdi, bu yerda gollandiyalik kommunist bor edi o'sha gollandiyalik kommunist vander vanderlyube degan odam o'ynab berdida bu odam bir ruhiy bir sog'lom odam emas edi buni keyinchalik nima qilishganda bilmadim bu haqiqatdan o'sha natsistlarga yo ishlab berganmi bu hali ham mavhum bu rostdan ham yo kommunistlar yoqqanmi haligacha -e nima ketadi lekin aybdor kommunistlar aybdor kommunist chunki kommunistda u gollandiyani kommunist undan tashqari u yerda kommunistlar e, o'sha ernest torgler degan kommunistlar boshliqlari berlin kommunistlar boshlig'i bilan uchrashib yurgan u e, georgiy dimitrov degan bolgar bo'lgan o'sha kommenternni g'arbiy hmm. yevropa bo'limi boshlig'i ular uchrashgan bular bo'lgan haqiqatdan ham o'sha kommunistlar va e, yongan reystag e, yongan lekin qarangki vanderlyube bir o'zi katta binoni yoqolmaydiku yigirma sakkizta joyga o't qo'yiladi gitler <laughs> e, hokimiyatga kelgandan keyin reyxstagni o'sha reyxstag binosini nimasini geringga topshirganda gering o'sha ham prussiyani bosh ministri bo'ladi prussiya <laughs> o'sha germaniyani eng katta nimasiku yeri hududi va o'sha reyxstagga ham u javob beradigan odamda <laughs> endi aniq uni kalla kallakesarlar ishlagani aniq bo'lishi kerak u yerda tarixchilar shunday aytishadi e, chunki boyagi nimada sudgacha uni yoqqan ishtirokchilar imijimida yo'q qilingan deyishadi işte. tushunyapsizmi mana Netsiz, shu o'zlarini odamlarni amalga oshirga yong'inni amalga oshirgan imiji yo'q qilingan tinchitilgan ular chunki nima kerak ham guvoh qoldirmaslik <laughs> kerakku natijada sud bo'ladi sudda bilasizmi e, dmitrov bu nasistlarni boplaydi o'sha bolgariyalik dmitrov endi u tajribali yoshi katta odam bitta savol berib ktayo mana gollandiyalik e, kommunistni aytyapsiz bolgariyalik <laughs> ular nima qilayotgan edi germaniya ular germaniyada kommunistlar ko'pku h sotsial demokratlar bor e, sovet ittifoqi bularni hatto moliyalashtirib yordam ham berib turgan o'sha ernest <laughs> telman ham kerak bo'lsa u stalinni josusi u u germaniyada stalinni <laughs> josuzi germaniya kommunistlarining kattasi shunday germaniya kommunistlari sotsial demokratlar ham hammasi baribir o'sha şey, alohida fraksiyaku ular ular natsistlarga qarshi lekin ularni bitta xatosi ular uyushmagan bir birini yomon ko'rishi masalan kommunistlar sotsial demokratlarni yomon ko'radi sotsial demokratlar kommunistlarni mana shunaqangi nimasi bor ularni ichida <laughs> xullas sud bo'ldi sudda demitrov e o'ziga o'zi özü advokatlik qiladi o'sha georgiy dimitrov shunaqangi nutq qiladi endi e, natsistlar natsistlarni nimasini chaqirtiradi o'sha geringni geringga shunaqa e savollar beradiki gering javob e, berolmay qoladi advokat kuchlida advokat yuridik nimasi bor <laughs> gering oxiri o'zida haligi uni savollarini tupikka tiqib qo'yadia geringni sen o'zingni qo'ling bor nasistlarni qo'li bor deganga oliborib qo'yadi de. gering uni savollariga javob bera berolmasa oxiri tutaqib baqirib ketadi de. men deydi qayerdagi ka bir kommunistga mendey javob berishga nima men, men reys anaviman deydi prussiyani bosh vaziriman senda qayerdagi bir haligi galvarshga ge, deydi endi men nima qilishim qoldi sudda deydi va xullas shunday bo'ldiki u yerda natsistlar xuddi o'zini o'zi aybini tan olib qo'ygandak yuzi ochilib ketganda yuzi ochilib ketgandan baqir chaqir qilib yubordi nima deydi isterikaga tushib aiib nima qilib qo'ydi aqlan axlan natsistlarni yengandilar sudda hmm. lekin sudya baribir nimalarga ishlaydi o'sha hukumatga sotilgan endi ko'rib hammasi natsiz... an qilinganku dmitriov bitta yaxshi g'oya bergan ekan o'sha yerda bu nima endi hukumatni kim hukumat tepasida bo'lsa u haq bo'laveradimi sudda haligi u aybdor bo'lsa ham tepada hokimiyatda o'tirsa bo'ldi ekan u uniki to'g'ri bo'laverar bo'laverarkanda e, begunoh qamalib ketaverar ekan deganday de, bir haligini berdi dimitrov lekin dimitrovni oqlashadi dimitrovni keyin bolgarlar oqlashdi faqat o'sha nimani e, goayi gollandiyalik kommunistni e, kallasini olishadi ya'ni gati germaniyada ятиna qo'llanmagan lekin u shunga qo'llashadi shuni hozir aytmoqchi edim bu fransuz ha fransiyaniki lekin a bunga gilytinani qo'llashadi o'sha nimaga kommunist gallao uchinch yilda hao'ttiz uchinchi yilda boyagi bolgarlarni qo'yib yuborishadi dimitrov keyin stalinni oldiga ketadi u keyin u stalindan ham havfsalai fir bo'lgan deyishadi uni bu leysik sud deydi endi kommunistlarni kommunistlarni tinchitishdi kein o'sha yerda sudda suddan keyin baqirib nima beradia haligi nima deydi intervyumi shunaqa biz deydi bu kommunistlarni dedi hali girbonidan olamiz dedi bu marazlarni deydi biz girbonidan olamiz o'zi shular bizni butun millatdan qildi gitler darrov prezident nimaga gindenburgga nimani olib kiradi xullas vatan va xalqni himoya qilish bo'yicha qonunlarni boshqatdan ko'rib chiqish kerak cheklash kerak ko'p narsa huquqlarni va gindenburg qo'rq o'sha qo'l qo'yib beradi boyagi qonun so'z erkinligi senzura Senz boshlandish nimani taqiqlash erkin fikrlashni taqiqlash ba'zi bir gazetalarni yopish miting qilishni to'xtatish ketdi de demokratiyani nimasiga zarba berilish boshladi demak vemar respublikasi demokratiyasi tamom bo'ldi tamom veymar respublikasi mana tamam tamam. shu nimadan keyin qarordan keyin butun huquqlar cheklanishni boshladi kommunistlar hibsga olina boshlaydi minglab kommunistlar bir kunni o'zida to'rt mingta kommunist hibsga olinadi endi ko'rsangiz riyomni ernest riomniesachilari borku ya'ni shturmoviklar yani, hmm. esa o'zi uh, shturm uh, abtalon degan ma'noni beradi ya'ni hujumkor guruhlar o'zi bular o'sha pivo qo'zg'olonda ham shular ediku asosiy nimani ryom ular e, riomni kallakesarlari qamoqxonalarga bostirib kiradida qarang tasavvur qiling tergovchilarni tergovchilar ham hech narsa qilolmayaptida bostirib kirib haligi tergovlarga aralashib ular kommunistlarni o'lasiz qilib urib endi shunaqangi azoblashganda edi sog' joyi qolmagan bechora qonunsizlik qonunhizlik anarxiya anar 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 boshlana ular kirib kommunist o'sha tergovdagi kommunistlarni shunaqangi qiynashadi azoblashadi o'sha guvohlar o'sha paytdagi zamondoshlarni aytishchi haligi bironta sog' joyi qolmagandam o'zini millatdoshi o'zini nemisi <coughs> bular paytdan foydalanib natsistlar qolgan dushmanlarni ham yo'q qilishga haligi qilishdida bel bog'lashdi hmm. aynan mana shu nimada boyagi qizig'ida e, barcha nimalar o'ldiriladi gitlerni oldingi dushmanlari ham kommunistlar bilan qo'shib o'sha hibsga olishda yoki ko'chada boshqada uyda xullas nima deydi возмездие deydiku o'ch olisho'ttiz uchinchi yil o'ttiz uchinchi yil o'sha yılba. gitler hokimiyatga kelgandan keyin boshlandi o'sha haligi uh, hleyx general shleyxer bor edi uh, bundan oldingi kanslar haligi gitlerga qarshi e uni otib ketishadi xotini bilan qo'shib uh, germaniyani o'sha oldingi uh, bavariya qo'zg'olonni bostirganlarni yani ham unutishmaydi bular o'sha fon fonkar bavariyani rahbarlari losof hammasini tinchishishadi haligi gitler mie o'shalar hammasidan o'ch olinadi hatto o'sha qo'zg'olonda natsistlarni natsistlarga xiyonat qilgan o'zini partiyadoshlarini ham eslatib qo'yishadi ularni boshiga ham qora kunlar keladi endi deyarli diktatura o'rnatildi parlamentda bular o'sha saksonta o'rinni ham o'ziniki qilib oldi natsistlar qolgan o'sha ba'zi bir partiyalar ham ularga qo'shilishga majbur bo'ladi e, faqat sotsial demokratlar qoldida e, bularga qarshi ular endi ozgina yuzdan sal ko'proq ovoz e, sotsial demokratlar o'sha partiyasi rahbari o'sha o'sha yig'ilishda shu boyagi reys niada keyin yig'ilish nimada bo'ladi opera teatrida bo'ladi hmm. bu ham bir ramziy ma'no teatr <laughs> opera teatrida haligi bo'lyapti yangi reystag yonib ketganku shunda sotsial demokratlar partiyasi rahbari nutq so'zlab aytadida sizlar bizni o'rinlarimizni ol tortib oldinglar deydi tortib oldinglar hamma narsamizni deydi lekin bizni g'ururimizni tortib ololmaysizlar biz sizlarni har bir noqonuniy qo kanun, nimalaringa qarshi ovoz beraveramiz deydi tushunyapsizmi hmm. har bir nimangizga noqonuniy harakatlaringizga biz o'z ovozimiz bilan javob beramiz deydi shunda gitlar ohista chiqdi gitler haligi ko'zlari kosasidan chiqib ketgan gitlerni bilasizku shu gitler alinga qarab qichqirdi senlar dedi gitler senlarni yulduzlaring so'ndi dedi germaniyani baxt yulduzi qo'nadi endi senlar endi bizga kerak emassanlar birinchi gering kommunistlarga <coughs> shunday okay. degan endi sotsialde gitler sotsialde senlarni yulduzlaring dedi bo'ldi endi sizlar bizga kerak emassizlar de endi germaniyaning baxt yulduzi ochiqdan ochiq parlamentd aytyapti bizga endi senlar kerak emas endi yagona partiya bo'ladi dedi ochiqdan ochiq va natijada o'sha hozir agar berlinga borsangiz 'ayratxo'ja o'sha baribir borasiz xudo xohlasa berlinga borsangiz reystagni oldida haligi bor monument nmade haykal haligi toshlar bor ne, temir temirdan qilingan o'sha o'sha boyagi deputatlarni nomlari yozilgan ular u bechoralar hammasi mah qilinadi konslger o'lim lagerlarida hammasi un yo'q qilinadi urush boshlangandami yo ungachada ungacha hammasi yo'q qilinadi o'sha parlamentdagilar bittama bitta lekin bari turib berda ha turib bergan -ber ular aytadiyu ular -ay nima yani, qilmaydi endi <Gülüyor> <gülüyor> diktatura o'rnatildi diktatura o'rnatildi lekin eh, hali ichki oppozitsiya bor erns rom boyagi shturm shturmyonda katta kuch bor katta kuch to'rt yuz ming naqd askari bor undan tashqari yana ikki million anovisi bor zaxiradagi to'rt millionga yaqin xayrixoh va ko'pi kalla kesar ko'chani banditlari o'g'ri muttahamlar hammasi arns riomga anovi qiladi ernes riom o'sha s Uh, ernest yom endi to'pori odam uh, kallasi ishlamaydi lekin juda uh, yam haligi nima deydi iblisona aqlga ega u u juda ko'p narsalarni talab qila boshladi ular germaniya ko'chalarida baxtli esachilar yuribdi qo'shiqlarni aytib bayroqlarni ko'tarib xohlagan restoraniga kiradi xohlagan kafesiga yeb ichib pulini to'lamasdan chiqib ketaveradilar agar birov pul so'rasa abjahn chiqarishib boshlandi ular ustun qonundan ustun biz biz gitlarni olib chiqdik tepaga biz inqilobni nimasi haligilari jangchilari hmm. boshlandi ular hatto zavod fabrikalarga kirib o'zlarini ulushini talab qila boshladi haddidan ba oshib banditlik bandit haqiqiy bandit ko'chada tutib olib ko'ringan urgan qonunsizlik siz aytganday boshbu baş nima deydi boshlandi shunaqa endi boylar norozi bo'la boshladi albatta boylar norozi bo'lad katta gitlarga nima ahvol biz sen nimaga qo'yib qo'ydik o'z boylar norozi bo'lai natijada gitlar tushundiki buni yo'q qilmasa bo'lmaydi va u o'sha ss ssni tuzgandi bu ss ham katta kuch olayotganda o'sha o'ttiz uchinchi yilda sni tarkibida yuz mingga yaqin askari edi qora formada ular esaschilardan ajralib turardi esachilar jigarrang forma bo'lsa forma masalasida o'tgan safar aytib o'tmabman Uh, bu o'sha uh, boyagi jigarrang natsistlarni formasi borku aslida bu birinchi jahon urushida germaniya armiyasi uh, germaniya armiyasining afrikadagi ge janglari uchun tikilgan bo'ladi hmm. afrika yengilroq hmm. afrika uchun bu keyin o'sha afrikaga yetib borolmaydiu nemislar birinchi jahon hmm. urushida va natijada omborlarda qolib ketgan boyagi forma ichirib taxlanib o'shani olib keyin u gering e, baribir armiyada geringni nimasi kattaku obro'si geringni tanish bilishchilik tufayli uni bir arzimagan narxda partiya sotib olgan bo'ladi boyagi germaniya armiyasini formasini hmm. va o'zini shturmoviklarni keyinchalik kiyintirib e, lekin sschilar ularda ajralib turardi qani ss bu si tarkibida tuzilganmi yo'q sa birinchi tuziladi shu yigirma uchinchi o'sha birinchi o'sha rom o'sha zalamon geringlar tarafidan tuzilgan bu sal keyinroq yigirma besh o'sha mana gitlar qamoqda o'tirib chiqqandan keyin yangi partiyani yangidan yangiladiyu o'sha paytda ssni tuzadi gitlar juda aqlli s aqlli ya'ni bilganki bir kun saga e, bir kun to'qnashish unga haligi posonga bo'lishi kerak shunday shunday chunki u o'zini gvardiyasi edi shaxsiy <coughs> har bir podshoni har bir tiranni o'zini gvardiyasi bo'ladiku bu ss s gitlerni gvardiyasiei u yerga o'sha birinchi o'sha bergolni rahbar qiladi undan keyin yana bittasi keyin oxirida shu gimlarni rahbar qiladi o'sha paytda gimlar edi o'ttiz uchinchi yil shu bilan gimlar oxirigacha bo'la gimlar oxiriga gimlarga maxfiy buyruq berilgan ryomni hibsga olib yo'q qilish xullas si toro qilish kerak natijada gimlar o'sha bu iyun oylarida bo'lyapti taxminan o'sha şey, iyun e, avgust oylarida adashmasam ha o'ttizinchi iyundan ikkinchi iyul o'sha uzun hanjarlar kechasi deb jahon tarixiga kirgan bu ana shu voqea gimlerni e, bitta o'rinbosari bor edi gaydrex degan bu natsistlar partiyasi eng aqlli odamlaridan bittasi edi eng aqlli jallod edi bu nihoyatda aqlli yosh bo'lishiga qaramasdan bir iblison aqlga egai eng maxfiy eng haligi ishlarni geydrixga buyurardi keyinchalik geydrix qirq ikkinchi yil o'ldiriladi nimada pragada u -tru. bogemiya bilan maraviya chexiyani protektori qilib qo'yadida uni hokimi qilib qo'yadi o'sha yerda antifashistlar uni portlab o'ldirishdi partl ha partizanlar geydrixni geydrix geydrixga buyurildi o'sha operatsiyani ishlab chiqish riomni qanday qilib so riom haddidan oshib ketdi like, rostdan ham riom o'zini juda bir haligi tutib uh, hammaga ko'ringaniga baqirib so'kinib xullas to'por odamda gitler uni bir necha marta tartibga chaqiradi bo'lmaydi hatto uh, fransiya atashisi bilan urushib ketadi bir <laughs> kuni <laughs> janjallashib ketadi fransiya tasavvur qiling urush boshlansa diplomatik ixtilof deymiz yo'q ha fransiyaga fransiya atashesi bilan urushib ketadi gitler zo'rg'a o'rtaga tushib tinch hali fransiya unda g'olib davlat sifatida ya nia yanchib tashlaydi o'sha ya, payt yanchib taslaydi agar urush boshlansa fransiya bosib olib rurini bosib olib ham o'tiribdi e, natijada qarang e, fransiya atashasiga tashlandi undan keyin o'sha nimaga bosh e, harbiy bosh vazir bo'ladi blomberg general blomberg bilan urushib qoladi xullas hamma dushman ko'p dushman hozirgi <laughs> <kub, düşmana artı>. blober yo'q yo'q u u amerikaku <laughs> so. natijada u e, ko'p dushman orttiryapti rom уже ko'pchilik norozi o'sha şey, gering gerinham yana o'zinikilar norozi o'zinikilar haddidan <laughs> oshib ketdi u hatto shu darajaga yetdiki u ochiqdan ochiq açık, eshittirib aytadi e, bu yefreyter deydi de, gitlerga tegizib aytyapti oh. bu yefreyter nima deb valaqlasa valaqlayversin deydi de. biz baribir o'zimizni ishimizni qilamiz hali inqilob tugagani yo'q deydi u bu tahdid gitlerga to'g'ridan to'g'ri aniq bu yefreyter o'zidan ketmasin deydi bu hali biz deydi hali tugatmadik hali gitler reyx kansler reyx kansler bu bor yo'g'i bir bu hali bunda portfel ministrlik portfeli ham yo'q hich balasi yo'q bu faqat o'sha sni boshlig'i xolos lekin o'zini xo'jayinlarida tutyapti natijada gitler buyruq berdi buni o'sha gitler buni aldaydi sovg'alar jo'natib sizni mana nimaga jo'natamiz nima deydi oтpuskga dam olib keling o'sha bavariyada Batz, bağırıp, kalıp, çıkamız, hmm. Politsya, aldab, oldu, <laughs> bats degan joy bor kurort shu yerga borib dam olib keling mazza qilib bir oydan keyin ishga qaytasiz sizni nimalaringizni ko'rib chiqamiz takliflaringizni chunki bu ba'zi bir takliflar be'lyaptida politsiya ministrligini so'rayapti bu o'ziga armiyadagi ba'zi bir nimalarni o'z vakolatlarini bu o'zi eaa so'rayapti bu ko'pchilikka yoqmayapti natijada gitlar aldab suldab tinchitish uchun hamma kattalaringni oldi sheriklaringni olib dam olib kel mazza qilib bats bavariyada va u ketdi hushyorlikni <laughs> nimadan berdi qo'ldan boy berdi va u dam olib o'sha yotibdi o'sha kuni shaxsan gitlerni o'zi o'sha kuni reystagda reystagda keyinroq bir kundan keyin so'zlaydi aytadi menga qarshi deydi biz germaniyaga qarshi deydi rion boshchiligida nima tuzilgan ekan bizni ular ag'darib tashlamoqchi ekan hokimiyatni ular davlatga qarshi ai boshlamoqchi ekan inqilob davlat to'ntarishi davlat to'ntarilishi noqonuniy davlat to'ntarilish qilmoqchi da, no ekan va biz majbur bo'ldik buni oldini olishga parlamentda o'sha şey, reystagda so'zlaydi gitler shaxsan o'zi operatsiyani boshqaradi o'sha kuni kechqurun uchib boradi munxendagi esani boshlig'ini e, hibsga oldirtiradi o'zi e, keyin geydrix va boshqalar uchib boradi bats vizada haligilar yotibdi deydi o'sha şey, nimalar riom hmm. riom o'zi gomoseksualist bo'lgan hmm. yosh Yaş yosh yigitlar yotibdi ekan hammasini bitta bitta o'rnidan turg'izishadida o'sha e, haligi şey, ryomni bir haligisi bor edi şey, o'sha yordamchisi shu haligi yalang'och holda gitlerni ko'rib yugurib kelayotganda gitler o'zining mashhur qamchisi bor edi haligi gipopotam begimotni terisidan haligini shappatilab uradi yaxshilab qanini la'nati boshlandin uni ham turg'izib kelishadi rom qo'llarini qayirib romga la'nati sada mazaxis deyi hidsga olinding sen deydi sen ondeyi va uni keyin olib kirishadi hammasini tinchishdi ikki yuzta odam o'ldiriladi otib tashlanamiz uzun hanjarli uch kun davom etadi riomga partiyadagi eski xizmatlari uchun o'zini o'zi -öz otishga taklifim pistolet qo'liga to'pponcha berishadi o'zingizni o'zingiz o'ldiring mana riom aytadiki yo'q deydi uni o'zi meni otsin kelib gitler uni o'zi otsin shunda uh, geydrixning o'sha şey, eng yaqin yordamchilaridan biri frank ayk kirib otib o'ldiradi yomni shunday uh, qilib sa ham tinchitildi bostirildi uch kun uh, ichida bularni barcha rahbarlar qo'lga olinadi hamma shaharlar nuremberg shtutgard hammasi gamburg ham butun germaniya bo'ylab barcha sachilar qo'lga olinadi hammasi yo'q qilinadi keyin sekin sekin s tarqatiladida e, armiyaga qo'shib beriladi hmm. politsiyaga xullas yo'q qilinadi bostiriladi bu guruh va haqiqiy germaniyada diktatura o'rnatildi ya'ni ichki muxolifat ham yo'qoti ichki muxolifat ham yo'qotildi va totalniy diktatura o'rnatildi germaniyada gitler e, boshladi diktaturasini bir e, ming to'qqiz yuz o'ttiz beshinchi yil o'n beshinchi sentyabr kuni nyurumberg qonunlari degan irqchilik qonuni nechinchi yil o'ttiz beshinchi yil o'ttiz beshinchi yil o'n beshinchi sentyabr kuni nurumberg irqchilik qonuni qabul qilinadi bu judayam dahshatli qonun edi juda yam dahshatli qonun edi da. chunki bu qonun yahudiylar sigan mana lo'lilar bularni bu keraksiz xalqlar deb e'lon qilinadi tasavvur qiling butun boshli millat butun millat e, gitlerni gapirishinihozir e, e, ko'pchilik aytishadi bu xuddi bir shaytonni gapida yaptida butun u bitta bitta haligilarni nafaqat bitta millat emas u butun butun irqlarni yo'q qilib yuborishni takliflarini beryapti bu iblisku haqiqiy shaytonni nimasi e, mana shu nyurunberg nimasida boshlandi yahudiylar haqida nima qabul qilinadi qonun qabul qilinadi yahudiylar xullas barcha umuman yahudiylarni e, mana bu hozir ha mana nimada berilyapti o'sha menimcha riom nimasi bo'lsa kerak ha esa esachilar menimcha yo'q bu yo'q 35 beshinchi yil ha 35 beshinchi yil a qonun siz aytgan nyurenberg nurenberg qonunlari ha to'g'ri to'g'ri o'sha qarang o'ttiz beshinchi yil nurenberg qonunlari qabul qilindi yahudiylar shundaynia qonun ki yahudiylar hech qanaqangi davlat amallariga nima qilish mumkin emas bironta Yahudi bironta davlat amalida o'tira olmaydi qonun yahudiylar bironta nemis bilan nemisga uylanishi yoki nemisga qiz olib qiz berishi mumkin emas oliy irq nemislar bular ikkinchi darajali ikkinchi sortli xalq yaxshi qon bilan yomon qon aralashishi mumkin emas harom qon bilan toza qonni gitler nemislarni toza qon oliy oriy yahudiyni esa ikkinchi darajali uchinchi darajali bir nima deydi axlat bir qon u aralashishi mumkin emas toza qonga va natijada qiz e, o'sha yahudiydan qiz olish ham bo'lmaydi unga qiz berish ham mutlaqo taqiqlandi undan tashqari yahudiylarni o'sha parlamentga deputatlikka nomzod qo'yish taqiqlandi xullas barcha nimalardan xullas yirik biznesni nima qilish taqiqlandi ularni lekin u vaqtda yahudiylar yaxshi lavozimlarda bolar bor edi ulardan yahudiylar juda katta olimlar eyshteynlar qanaqangi buyuk odamlar yahudiylar germaniya bunchalik bular eski nafrati buni juda <Gördü> ha bilasizmi yahudiylar yahudiylarni nomusi keldida oriyati keldida yahudiylar e, gitlar avval ularni yo'q qilmoqchi emas edi dastlab gitlar aytdiki barcha boyliklaringni tashlalaringda ketib chiqib ket germaniyadan hammang chiqib ketlaring germaniyadan bu senlarni yurtlaring emas bu nemislar yashaydigan diyor berdi yahudiylarga imkon berdi ketishiga lekin yahudiylarni oriyati keldi endi ular nima bo'lishini bilmagan endi ko'pchi bilmaydi oh, aqillilar chiqib okay. ketdi ya, yahudiylarni oriyati keldi ko'p yahudiylar aytdiki nimaga dedi bu ota bobolarimiz bizni ajdodlarimiz germaniyani asrlar davomida birga qurganmizku bular bilan mana birinchi jahon urushida bular bilan yelkama yelka turib germaniyani himoya qildikku qon to'kdikku biz ham deyapti yahudiylar rostdan to'g'rida hmm. yahudiylar butun germaniyani san'atini doimiy yashab kelgan Doi hech qanday ularga bir dushmanlik yoki nimasi bo'lmagan lekin shunaqa bo'lyaptiki yahudiylar chiqib ketsin lekin yahudiylar chiqmadi natijada keyin yani, o'sha hmm. sho'ri uridi ko'p millionlab odamlarni e, demak bular bari o'ttiz <laughs> beshinchi yildan boshlangan bu qonun <laughs> chiqishi bilan <çıkışımdan> harakatga <laughs> kelganmi yoki ki... yo'q bu oldindan boshlanganda o'zi sezilmay bu qonun chiqqandan keyin butunlay şey kuchayib ketdi o'ttiz sakkizinchi yilga borib manavi bo'ladi хрустальный ночь deydi ruschasiga shishalar kechasi nega chunki oynalar sinib hammayoq shisha bo'lib ketadida yahudiylarni bular qatag'on qiladi kechasi bir kun qirg'in qiladi o'ttiz sakkizinchi yil bu o'ttiz sakkizinchi yil umuman dunyo tarixida bir shunday g'alati yil bo'lganmi deymanda bu, bu masalan markaziy osiyoda shunda shunday <laughs> bizni yurtlarda butun ziyolilarni qatl etilishi bu hamma diktatorlara nimadir bo'lganmi deyman va masalan stalinni qatag'on qilishi bu o'sha şey, gitlerdan ilhom oldida bu ham ichki oppozitsiyani yo'q qilish to'la quruq baravar yonishgan bir biriga ta'sir qilar ekanda bu diktator ikkita diktatorda shuning uchun ular tez til topishdida işte o'zi ha mana aytib o'tdikku gitlerni o'sha hokimiyat natsistlarni hokimiyat tepasiga kelishda işte, g'arb boyagi g'arbdagi boylarni aybi katta g'arbdagi katta katta lekin sovet ittifoqini ham aybi bor stalin ham avliyo emas edi u ham qo'llab quvvatladi u ham yigirma beshinchi yil o'sha telmanga aytib bular qo'llab quvvatladi <laughs> <laughs> hatto iqtisodiy shartnomalar qildi gitler bilan u chunki stalin aytganda bu sotsialist bari ishchilar partiyasi bular bizga yaqinroq anai ingliz kapitalistlari yoki like, aqsh kapitalistlaridan ko'ra bu bizga yaqinroq bular de faqat o'sha kommunistlarni qatag'on qilinishi sal ikkalasini teskari qilib qo'ydi a lekin tili o'ttiz to'qqizinchi yil til topishib oldiku darrov nima uchun bular til topishib oldi til chunki bir g'oya deyarli g'oyaviy bitta bular kommunist bilan bolsheviklar bilan natsistlar xullas shunday qilib gitler o'sha totalniy ya'ni nimani diktaturani o'rnatdi germaniyada zulmatli qora kunlar boshlandi juda judayam dahshatli davr edi bu davrni xudo endi hech kimga ko'rsatmasin boshqa bunaqa davr hech qachon qaytmasin nima deydi millat tamom depressiyaga tushdida manyak manyak bilma manyaklar qo'lga oldida hokimiyatni mанякалniy depressiya deydiku ya'ni ruhiy nosog'lom odamlar ruhiy nosog'lom odamlar e, tasavvur qiling kechagina e, sinfdoshlar qo'ni e, ke, qo'shni hatto qarindosh urug' e, kecha hatto sevishganlar bir biri bilan dushmanga aylanib qolyapti ya'ni nemis yahudiy lo'li ajrab o'ylab ko'ring kecha sevishgan bir biringni bir, sevadigan odamlar yigit qiz yigit, yigit yahudiy qiz nemis endi nafratlanyapti bir biridan bir. shu darajada shu darajada kechagina qo'shning kechagina birga choy ichib birga bitta kafeda o'tirib kofe ichib yurgan odamlaring jo'ralaring do'stlaring qanday endi dushmanga aylanib qolsa o'ylab ko'ring bu qanaqa dahshat bu axir kecha choy ichib o'tirgan choyy odamlarimiz birdan dushmanga aylanib qolsa xudo saqlasin bitta mana bu mafkurani rasvoligini o'sha yuqorida turib mafkura xalqni man manipulyatsiya qilishi natijasida butun millat o'sha manyakalniy depressiyaga tushdi jindiga aylandi butun xalq shularga quloq sol umuman olganda ziyoli xalq hisoblanardi masalan nemislar ha nemislar juda qanday ziyoli qanaqangi kuchli xalq ular lekin hatto shunday xalqni ham nima qi mafkura shunday xalqni ham o'ziga bo'ysundirib tamom qila olad shunday mana chechenlarni aytishardiyu haligi hech kimdan qo'rqma umuman jangari hech hatto diktatura hatto chechenda qudratli xalqni ham sindirib tashlaydi kerak bo'lsa rahmat aytib o'tiribdi o'g'lini qamab o'ldirgan odamga chechenlar o'ylab ko'ring u nemislarni ham shunday qildi nemislar ham o'sha haqiqatdan san'at bimadi gitler nima qildi bu gitler chunki mafkurani anv qildida mafkurani u aytdiki biz dedi mana shu siyosiy siyosiy relsdan biz ularni tepib uchirib tushirdikku boyagi sotsialistlar bular endi dedi nimaga qochib boradi dedi madaniyat quchog'iga o'zlarini otadi dedi biz ularni madaniyatda quchoq ochib kutib olamiz o'zimizni madaniyat ma'naviy madaniy mahaligilar tuza boshladi u ma'naviyat markazlari tuza boshladi millatni manqurtlashtirish uchun tasavvur qiling bitta g'oya bitta fikr boshqa fikr gitlerni natsistlarni fikridan boshqa hamma fikr noto'g'ri o'zi mana shu fashizm bo'ladi aslida bitta g'oyani mutlaqo to'g'ri deb atalishi o'zi fashizm chunki inson shundan yani boshlanadi ha masalan meni tanqid qilsasiz biz to'g'ri qabul qilishimiz kerak nechi marta bizni bi so'kib yozadi to'g'ri qabul qilamiz balki haqiqatdan biz xato qilishimiz mumkin hammamiz insoniyat hmm. shunday albattin ko'p hamma xato qiladi lekin u endi xato qila masalan bitta bitta partiya yoki bitta hukumat qo'llanmani olib hokimiyatni oldi meni aytganim aytgan aitken, deganim degan ana shuda fashizm o'zi aslida ham bo'ldi bizni aytganimizni aytgan deganimiz degan biz xato de qilmaymiz aitken, mana fashizm qayerda gitlar mana shuni nima qildi natsistlar fashizm ya'ni natsistlarni aytgani aytgan degan uh, bitta gapi bor edi gerringni uh, vijdon manabu so'zlar borku vijdon adolat degan u uh, unaqa leksikondan olib tashlanmaydi ne, ne, nemislarni leksikonidan uh, gering bitta gap aytadi meni vijdonim bu meni fyurerimdir <laughs> meni vijdonim bitta adolf gitler o'sha vijdonim qolgani <laughs> heh hammasi haligi ikkinchi darajali gaplar uh, <laughs> mana shunday darajaga tushib qoldi endi boya to'g'ri aytdingiz nima uchun g'arb bunga loqayd qaragan afsuski g'arbdagi rahbarlarni ham ko'pchiligi mana shu bilmadim shavinistik g'oyadada ular ham qarang sizga bir qo'rqinchli savol beraman agar germaniya bo'lmaganda boshqa davlatda xuddi shunaqa protsess ham uyg'onib qolishi mumkinmidi mumkin bemalol bemalol mumkin xohlagan davlatdah bo'ldihamku tada bo'ladi italiyada bo'ldi xitoyda ham ispaniyada bo'ldi xohlagan hindiston qarang ispaniyada ham italiyada <coughs> ham yaponiyada ham shunaqa hukumatlar edi lekin germaniyaniki aynan kuchayib ketdi chunki germaniya yevropani markazi sanoatlashgan qudratli mamlakat bu yerda nima deydi ular uchun juda qulay joyda ha. ham bolsheviklar rossiyasi bilan naqd yaqin chegarasi maqsad o'zi o'sha yoqqa to'g'irlashku g'arbni juda baribir savol juda ham insonni qiynaydi ya'ni g'arbning bunga shunchalik bir mas'uliyatsizlarcha qarashi u qo'shnilarining yoki mana o'sha o'ttiz sakkizinchi yilmidi chexiyadan yerini olib qo'ygan chexoslavakiani bo'lib olishadimunxen shaia yana eng qizig' polsha ham ishtirok etadi o'sha yerda ha aytyapmanu hammada men o'tgan dasturimda aytdik o'tgan nimada aytdim ko'rsatuvda har bir xalqda bor o'zi aslida har bir xalqda natsizmni nimasi bor urug'i bor o'shanga berilmaslik kerakda millatchilikka millatchilik yomon narsa bu ertaga millatchilik qilib an meni yerim edi uni olib qo'ydi meni yerim ketdi boshlanadi ana shundan kelib chiqadi hamma narsa o'sha narsani bosa olsagina millatlar bir birini tushunsagina yani. inti mana qanday go'zal hayot yaratiladi bixtiyor aka mana o'ttiz beshinchi yilda o'sha germaniyada irqchilik haqidagi hmm. qonun qabul qilindi buni o'zi aslida juda katta signal mayli o'ttiz uchinchi yil deylik shu demokratik qoidalar bo'yicha gitler hukumatga kelibdi bu tushunarli endi o'yin qoidalari shunaqa edi va undan foydalandi tamom lekin o'ttiz beshinchi yil irqchilik haqida qonun qabul qilyapti bu bir ikkinchidan o'ttiz sakkizinchi yilda qatlom uyushtiryapti ya'ni qatag'onlar uyushtiryapti o'ttiz sakkizinchi yil lekin g'arb bai yana jim nimaga ular faqat va faqat gitler qachon sssrga hujum qilishini kutganmi hmm. nimaga shunchalik ular jim kutib turgan e, masalan bitta misol <coughs> lloyd jorj degan o'sha ingliz liberalizmining otalaridan bittasi o'sha agar eslasangiz versal sulhida ham loy jorj klemanso fransiyadagi hmm. loy jorj bu britaniyani demokratiyasini bir kattalaridan bittasi hmm. darg'alardan darg'alardan <coughs> parlamentni uni nimasi katta bosh vaziri bo'lgan odam nikolay ikkini kelmasligiga ke rossiyadan qochib angliyaga kelmasligiga shu o'sha loyd jorj bo'ladi qirolni qirolichani nimadan qaytargan hmm. kiritmaysan o'sha nikolayni deb nima qilgan o'sha bo'ladi loyd jorj bo'ladi buni qarangki loyd jorje o'ttiz oltinchi yil nimaga keladi berlinga keladi qizi bilan e, bitta jurnalist qizi bo'ladi loyd jorj e, kelgan paytda gitlar bilan uchrashadida shunda uchrashib gaplashib kelgandan keyin ha gitlerni nimasi bor e, bavariyada uh, berdes gaden degan joy bor mana zominga o'xshab ketadigan nihoyatda mm -hmm. chiroyli tepada gitler uchun maxsus qarorgoh qilishgan shunaqa chiroyli joy o'sha yerda uchrashib kelgandan keyin qizi kechqurun kutib turgan ekan otasini loyd jorji hayajon bilan kelganini ko'rgandan keyin qizi aytar ekanda ha dada hayl gitlermi derekana de. shunda loyd jorj qiziga qarab bilasanmi qizim men yevropadagi eng buyuk odamni ko'rib kelyapman hozir o'sha demokrat shunaqa <laughs> demokrat demokrat shunday deb turibdi men hozir hozirgina buyuk odam bilan gaplashib kelyapman gitlerni tarafdorlari afsuski ko'p edida natsistlar fransiyada ba'zi bir katta katta kuchlar yigtlarni qo'l lloyd u vaqtda qanaqa lavozimda bo'lgandi yo'q loyd jorj endi u paytda istefoda edi lekin baribir nimasi vesi borda britaniya jamiyatida chemberlenchi chemberlen Nien... britaniyaga tinchlik tinçli olib keldim degan o'sha kun natsizmni o'zi aslida g'oyaviy nimalari asli u ham natsist chemberlin ham bekorga u gitlerni qo'llamadi munxanda bekorga chexoslavakiyani ular bo'lib bergani yo'q u ham o'zi aslida gitlerni qo'llab quvvatlagan odamlardan bittasi gitlerga qarshi e kurashgan odam bu cherchil bo'ladi men shuning uchun cherchilni hurmat qilaman u hmm. stalinni ham bir tiyin anai hammasi u gitler bilan kurashgan sterjin haqiqatdan buyuk inson bu cherchil bo'ladi yengan odamlardan bittasi butun nimani shu gitlerga qarshi qaratgan odam uiston cherchil bo'ladi to'g'ri cherchillm endi millatchi men uni oqlamoqchi emasman lekin fashizmni natsizmni ustidan g'alaba qozongan eng buyuk odamlardan bittasi shu kishi ch e, cherchill bo'ladi adashmasam aqsh <laughs> <laughs> kirishida ham uni xizmatlari shunday shunday stalinni ham nima qilishda ham e, cherchilni hissasi nihoyatda katta mana <laughs> o'ttiz sakkizinchi şey yil e, endi qarang o'sha boya aytdingizku germaniyani ko'pchilik afsus tark etdi boyagi veymar respublikasini birinchi prezidenti filip sheydaman o'sha buyuk olimlardan biri albert eynshteyn buyuk yozuvchilar tomas man leon feyxt vanger erix mara rema berole hatto stefan sveyk xone uh, arnt villi uh, brand kabi yuzlab daholar germaniyani tashlab ketdi chunki bu maxluq bilan bo'lmaydi bu yerda yashab bo'lmaydi bu, bu o'ttiz sakkizinchi' o'ttiz beshdan keyingi demak ular tilli insonlar tushungan buni tushundi ular chiqib ketdi aqshga ketdi yevropaga boshqa davlatlarga chiqib ketdi ular uh, germaniyada baribir lekin qoldi hammasi uh, ketgani yo'q buni ham afsuski buni ham tan olish kerak <laughs> masalan o'sha uh, bilasiz fao nima raketalarni nima qilgan borku germaniyalik nima ko'p odamlar qoldi o'sha broun qoldi hatto nobel mukofoti laureatlari bir ikkitasi afsuski olimlarni ham hammasi demokrat bo'lavermas ekanda albatta biz masalan olim shoirlarni ham hammasi bir ulug' odamlar deb hisoblaymizku to'g'ri ular olim bo'lishi mumkin katta yaxshi yozuvchi bo'lishi mumkin afsuski ko'p ba'zan ko'pchilik diktatorni qo'llab quvvatlaydi ana shu ularni haqiqiy insonligini bildiradida verner fau ikki raketasi ixtirochisi verner braun keyin amerikaga ketib o'sha atom bo'lmas atom bomba bekorga raketalar o'sha o'shani nimasi o'zi aslida bular ko'pchilik ketdi germaniyada bilasizmi kino sanoatiga madaniyatni mafkurani to'liq nia qo'lga oldi natsistlar masalan o'sha leni uh, lene rifenstal yoki uh, valter uh, rutman karl ritter degan katta rejissyorlar bor edi agar ko'rgan bo'lsangiz filmini triумф воли degan film yaratadi o'sha leni ya'ni irodaning gala g'alabasi bu buyuk filmlar hozirgacha eng o'sha oltin fonda turadi ya'ni to'g'ri u natsizmni g'alabasini ko'rsatib berdi lekin katta filmlar bular buyuk filmlar yoki o'sha marlen ditrixlarning yulduz bo'lishi germaniya kinosida germaniya kinoda ham o'sha natsistlarni ulug'lashni adabiyotda adabiyot ham o'sha ulug'lash davriga kirdi nima o'sha natsizmni lekin haqiqiy insonlar tark etdi o'sha buyuk yozuvchilar remark boyagi sveyk boshqalar tomas man E, gitler buyruq berdiki e, bu yaramaslarni kitoblarini yoqish kerak dedi bu adabiyotlar dedi ya'ni e, natsist bizni millatimizni bulg'aydigan ongini bulg'aydigan mana bu adabiyotlar degan haligi noxolis ya'ni germaniya millatiga qarshi hmm. bo'lgan adabiyotlarni o'tga yoqamiz natijada universitetlarni e, hovlisida o't e, kitoblarni yoqishni boshlashdi

o'lim lagerlarini tuzdi ular nasistlar o'sha dunyoni dahshatga solgan o'sha o'sha mengeli yoki eyxman kabi jallodlar qayerdan yetishib chiqdi bu bunaqa iblislar insonlarni opit ustidan tajriba qilish o'ylab ko'ring ikkita egizakni bir biriga tikib qo'yish yashab keta oladimi deb yoki buyragini sug'urib olish insonlar ko'zini bitta ko'zini o'yib olib boshqa ko'z qo'yib shuni olimlar qilgan olimlar o'sha ehmon kabi o'sha marazlar shu mengelalar bular iblisku haqiqatdan qayerdan chiqdi o'sha o'lim lagerlari hammasi boyagi diktaturani ta'sirida odamlarni o'sha pechkalarda yoqish e, bunday dahshatni hatto bolsheviklar ham qilmaganda o'sha stalinni ham nimasi qolmaydi buni oldida bu gitlerni qilgan yovuzliklarini oldida natsistlarni buni qarangki e, boyagi kompaniyalar boru g'ayratxo'ja osha şey, katta yirik germaniyada kompaniyalar hmm. tenderda haligini talashgan ekan e, gaz o'lim gazini pechkasini ishlab chiqarish gaz, gaz kamerasi tasavvur qiling o'shani kim ishlab chiqarsa katta pul oladi o'sha tenderda talashyapti mana dahshat bir bir soatni ichida to'rt mingta odamni shunaqa gaz kameralarda yoqishgan ekan yoki shunaqa mashinalari bo'lgan ekan ichiga gaz jo'natadi odamlar o'sha yerda bo'g'ilib o'ladi moshina o'sha moshinani shunday olib boradida to'kib kelishadi haligiga qabrga bunday dahshat insoniyat bunaqangi yovuzlikni yani ko'rmaganda o'sha shoqqacha shu natsizm yovuzliklar e, e, lekin g'ayratxo'ja ishonasizmi baribir o'shanda ham borku haqiqiy insonlar inson bo'lib qolaverarekanda haqiqiy haqiqiy insonlar <laughs> chunki ular ular unaqa odamlarni ajal bilan ham qo'rqita olmaysanda qiynoq emas nafaqat qiynoq o'lim bilan ham qo'rqita olmaydigan odamlar bor masalan birgina o'sha ah, meni iztirobga soladi ishonasizmi mana shu karchak yanush karchak polshalik yozuvchi karchak bolalar uyini direktori edida o'sha mashhur yozuvchi karchak o'sha qirol matushni bir haqida asari ham bor ertak kitoblari bor uni nemislar bosib olganda polshani ya'ni shu karchakni bolalarini olib ketishayotgan bo'ladida osha gaz o'limga gaz kamerasiga olib ketayotganda karchakni tanib qoladida nemis boyagi buyuk odam buyuk odam yozuvchi men sizni kitoblaringizni o'qib katta bo'lganman deydida nemis boyagi ya'ni bularni gaz kamerasiga olib ketayotgan bolalarni tasavvur qiling yahudiy bolalar ya, har xil bolalar i̇şte, olib ketishayotganda karchakni tanib qoladida nemis haligisi jallod men sizni deydi men kumirimku siz deydi de? men sizni kitoblaringizni o'qib katta bo'lganman sizni tirik qoli deydi ketmaysiz bular bilan deyaptida men sizni hayotingizni saqlab qolaman desi men bolalar bilan ketaman deydi garchak bolalarni bolalarga ertak aytib ketadida biz hozir xudoni oldiga boramiz deb qanday dahshat qanday buyuk odamlar bo'lganda bu g'ayrat xo'ja qarang taslim bo'lmay yo'q baribir chiqar ekanda zulmga qarshi yo'q deydigan odamlar baribir bo'ladi har qanday oigacha bor oxirigacha mana shu odamlar menimcha shu jannati bo'lsa kerak aslida va u o'sha gaz <laughs> kamerasiga birga kirib kirib yonib <yanıp>, va <şeyden> o'sha gaz <laughs> kameralarini ishlab chiqarish uchun tenderlarda boylar talashgan boylar talashgan yirik kompaniya buni qarangki general motors gm germaniya opelni sotib olgan mana shu homiylaridan bittasi bo'lgan o'zimiz general motors amerika kompaniyasi opelni sotib olgan o'sha davrda o'sha davrda natsizmga xizmat qilgan bu kompaniya natsizmga o'lim qurollarini o'lim mashinalarini yaratishda yordam bergan juda ham endi og'ir og'ir natsizm haqida gapirish juda og'ir haqiqatdan o'sha yigirmanchi o'zi umuman dunyo yaralibdiki bunaqa bir vahshiy odamlarni shunday shunday yana bugri asrda bu yana yigirmanchi asrda yana bu ablag'lar nima deydi olimpiada qiladi o'ttiz oltinchi yil bir emas ikkita olimpiada yozgi va qishki olimpiada mana nimani haligisida sovuqqonlik bilan qarashni oqibati o'zi barselonada bo'lishi kerak edi olimpiada o'ttiz oltinchi yil lekin afsuski barselona ispaniyada fuqarolik boshlanadi o'sha u yerda ham natsistlar mana shu fashist franko frank <laughs> uni ham gitler qo'llab quvvatlagan <laughs> <laughs> mana shu o'ttiz oltinchi yilgi olimpiadada <laughs> ingliz sportchilari qatnash qatnashish kerak qatnashadiku va ingliz sportchilariga shunday tavsiya bo'lgan ekan buyuk britaniyada hay gitler jarayonida sizlar ham shu ishni qilaveringlar qilgan ko'pchiligi o'sha ya'ni gitlerni qo'llab ko'p nafaqat ular boshqa vengerlar boshqa davlat hamma shu ishni hayl o'sha qo'lini ko'tarshib nima qilgan gitlerni anava qilgan qarang berlinda keyin o'sha garmish panten kiren degan olimpiada yaxshi <laughs> tashkillashtiriladi olimpiada hatto birinchi olimpiya qo'mitasi raisi e, prezidenti e, nima baron kuberten kelib qoyil qolgan ekan o'sha berlin olimpiadasi judayam zo'r tayyorlana albatta diktatorlar zo'r tai chunki chunki bu nimada reklamada o'zi diktatorlar mana shunaqa narsalarga sarflaydiku hamma sport ular ochko oladiyu sportni orqasidan olimpiadalarni orqasidan e, gitlerga bu juda katta ochko olib keldida o'sha şey, berlin olimpiadasi mana ham ha u birinchi nima qilmoqchi bo'ladi o'sha şey, e, olimpiada nimasi keladida hozir ismi esimdan chiqdi nima belgiyalik e, arnomida degan prezident keladida o'sha şey, o'sha mana şey, mokni e, olimpiya qo'mitasini e, prezidenti kelib e, gitlarga aytadiki mana e, olimpiada o'tayotgan joyda irqchilik millatchilik e, nimalari lozung deydiku mana bu shiorlar bularni olib tashlash kerak deydi janob gitlar deydi bu arno arno, arno. ha ha o'sha i̇şte, belgiyalik nima arno e, mana shu kishi aytadiki olib tashlash kerak bu nimalarni shiorlarni bu xalqaro olimpiadani nimalariga to'g'ri kelmaydi qonuniyatlarga desa gitler aytadiki endi janob deydi arno deydi siz deydi birovni uyiga borib mehmonga borsangiz uni uyiga xo'jayinchilik qil olmaysizku deydi tasavvur qiling siz birovni uyiga kelsangiz to'g'ri mehmon bo'lib ketishingiz mumkin lekin siz uni uyiga xo'jayinlik qil olmaysizku degandan keyin o'sha şey, olimpiya qo'mitasining prezidenti aytadi yo'q deydi janob gitler deydi olimpiada davrida shahar ya'ni olimpiada mehmoni mehmondorchilik qilayotgan berlin bu milliy olimpiya qo'mitasining yurisdiksiyasiga o'tadi hmm. bizni yurisdiksiyaga o'tadi degandan keyin gitler taslim bo'ladi ha mayli vaqtincha olib turinglar shiorlarni <laughs> olib tashlashadi vaqtincha e, va 'shu olimpiada o'tkaziladi juda katta nima to'g'ri germaniya o'sha komanda nima hisobi bo'yicha eng ko'p oltinni oladi <laughs> endi bu tayinli lekin da, gitler kutmagan juda yam katta nimalar bo'ldi masalan o'sha amerikalik o'sha nima sportchi nima atlet jessi ovens to'rtta oltinni olib <laughs> gitlerni nimasini chippakka chiqardi gitlar aytardiku bu qora qora tanli qoratal qorayaloqlar <laughs> bu, aabatta bular ikkinchi uchinchi darajali xalqlar ular nemisga teng kelolmaydi jessi oens chippakka chiqardi mana shunaqangi irqchilik hmm. nimalarini nemislardan o'zib ketdi ikki barobar tezlikda qarang oltin medalni oldi lekin gitler u nima qildiki uni hamma olimpiada g'oliblarini gitler o'zi shaxsan tabriklashi kerak edi gitler ataylab ketib qoladi tabriklamaslik okay. uchun men endi qayerdagi bir qora yoloq unga deydi qo'l berishim qoluvdi deb keyin jessi ovens ham aytgan ekan keyin bu maxluq bilan men so'rashishdan hazar qilaman bunaqa maxluq bilan so'rashmaganimga xudoga shukur degan ekan albatta e. <laughs> va natijada mana shu olimpiadalar o'tkazildi hatto mana qishki olimpiadada o'sha e, panten kirxenda ki hatto o'sha boyagi irqchilik shiorlari olinmaydi ham hatto shunday bo'ldiki hatto shu darajaga bordiki hatto olimpiada nimalarini ham haqorat qilishdida naislar va natijada shunaqangi bo'ldi e. bir ming o'qqiz yuz o'ttiz sakkizinchi yilga kelib o'sha germaniya ha yana bitta nima bo'lgan bir ming to'qqiz yuz o'sha nimada o'ttiz beshinchi o'ttiz oltinchi yil e, rurni nemislar bos qaytarib olishga nima olishgafransiyadan rurni qaytarib olishga anaqa qilishga 30... e, 30... Shkul... o'ttiz o'ttiz ot, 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 beshmidi o'ttiz oltimidi ishqilib o'ttiz beshinchi yil ediu adashmasam yo'q o'ttiz oltinchi yil edi rurni qaytarib olish haqida o'sha gitler buyruq beradi bitta nima nüme, zo'r nimasi bor ekanda adol gitlerni e, nemislar rurga kirayotgan paytda juda judayam kam nimasi bo'lgan e, taxminan bir o'ntalarmi diviziyasi bo'ladi o'sha yerda u shunday buyruq beradi agar hmm, fransuzlar ya'ni fransiya armiyasi qarshi hujumga o'tadigan bo'lsa ya'ni chiqib ket tezlik bilan chekinishlaringni anav qiladi hmm, tavsiya beradi hmm. tezlik bilan chunki nimada armiya juda yam kichkina e, o'zi ham keyin aytgan ekan mana shu o'sha hafta o'sha kunlar hayotimdagi eng og'ir soatlar bo'ldi o'sha qirq sakkiz soat hayotimdagi eng og'ir soatlar bo'ldi ya'ni oddiyroq aytganda sinab ko'rdi ha sinab ko'rdi qani <laughs> nima qilarkan bular fransuzlar natijada indamadi hech kim ular tushunishim bo'yicha faqat xavotir bildirishgan ha xavotir bildirishdi yo'q to'g'ri fransiya jamiyati sal anovi qildi biroz sholqin so, uh suron bo'ldi lekin e, o'sha yerda fransiyada ba'zi bir nimalar jamiyatni tinchlantirishdi bittasi aytdiki bunday dedi agar biz urushsak hozir bu fransiya nimasiga byudjetiga kuniga bir necha milliard frankka tushadi shuni xohlaysizlarmi degandan keyin jamiyat fashizm yo'l ochib berdi fashizmga va germaniya rulni osongina qaytariirurni rur eng sanoatgu u yer sanoatlashgan bir kuchli joyni qaytarib berib yuborishdi tuhfa qilishdi gitlerga bu ularni katta xatosi edi lekin gitler unchalik kuchli emas edi u vaqtda yo'q gitler o'zi ham aytgan ekan agar fransuzlar qarshi hujumga o'tsa o'sha paytda hujumga o'tganda biz dumimizni qisib qochardik kuchi yetmasdida arzimagan aviatsiyasi tayini yo'q to'rtta beshta samolyoti bor <laughs> boshqa nimasi yo'q va g'arbning juda katta ayblari bordi bor albatta albatta katta ayblari bor o'sha aytdimku boyagi osha general motorslar ford hatto bushlar mana bu aqsh prezidenti bo'lganku shularni bobolaridan даже moliyalashtirgan angliyadagi o'sha yirik bankirlar o'sha montegilar xullas ikkala taraf ham gitleri hokimiyatni aybi bor stalinni ham ularni ham ular Ula o'ylaganda buni g'arbga qara stalin o'ylaganda buni o'zimga qaratib g'arbga tashlayman g'arb esa buni o'zimizga qaratib stalinga <laughs> tashlaymiz nimada oxirida nima bo'ldi ikkalasini ham bopladidaiki ham <laughs> ikkavini <Ikke> bopladi ham unisini ham mana sengad unga ham bunga ham mana hozir bir soatdan oshiq suhbatlashyapmiz endi o'ttiz sakkizinchi yilga keldikiz endi katta tarixda bu masalan bu nafaqat katta tarix ixtiyoriga tushunishim bo'yicha yovuzliklari shu darajada ko'pki bu gitlerni va atrofidagilarni biz u qilgan yovuzliklarni gapirib ulgurmayapmiz shunday shunday mana hozir biz besh yilni ichida shunday narsaki haligi ko'nglibosh inson yig'lab yuboradigan darajadagi materiallar ketyapti shunday ya'ni inson haqiqatdan nima deydi bir o'ziga berilgan aqlni agar to'g'ri ishlatmasa qarang yovuzlikka ishlatib ham qancha ishlar qilish mumkin ekan qarang bitta bitta voqeani aytmabman aktyor bo'lganda bir juda yam bir nima talantli yohim gotshal degan aktyor nemis aktyori yulduz edi yulduz bo'ladigan odam bola edi yigit edi afsuski uni afsuski endi nimasi rafiqasi xotini yahudiyda bolalari bor edi ikkit uchta lekin boyagi nurenberg qonunlari chiqqandan keyin bu o'sha sevgilisi xotinidan oilasidan ajralish kerakku endi boyagi qonunlar bo'yicha bu yigit o'zini joniga qasd qiladi joniga qasd qildi o'sha sevgilisidan ko'tarolmasdi ha ko'tar olmadi bunaqa odamlar qanchaydi germaniyada haligi aytishganku yovuzlikni yaxshi insonlarni jim o'tirishini o'zi ham yovuzlikka yo'l ochib berish ya'ni jinoyatlar bu yo harakat bilan yo' harakatsizlik bilan amalga oshadi qancha jim tursak yovuzlik aa qilaveradida juda og'ir ixtiyor aka endi nima o'ttiz sakkiz qirq besh keyin ko'rsatuvga qoldiramizmi mayli boshqa kun boshqa ko'rsatuvlarda ko'rsatuvlardanm qilamiz chunki hozir borini hazm qilish savollar bersi mayi savollar ko'p hozir savollarga javob beraylik bo'lmasa chunki buncha aytaylikku bir ko'rsatuvga buncha yovuzlik ko'plik qilarkan chunki bu hozir siz bilan bir besh yillik bilasizmi bu, bu hali biz o'n mingdan birini misol keltiryapmiz u yovuzliklarni qilgan ishlari mana ba'zi birovlar gitlerni o'zlari anavi qilishadi yaxshi bo'lgan musulmonlarga nima hmm. qilgan yo'q shu mana shu bo'yicha savol bor uh, <laughs> ekan işte qarang o'zi ijtimoiy tarmoqda ham uh, ayrim uh, ziyrak muxlislar ham buni payqashdiki foydalanuvchilar tomonidan gitlerni oqlashga bo'lgan harakatlar bor va buni da... o'sha ziyrak foydalanuvchilar payqab aytishdiki e to'xtang siz adashyapsiz deyishdi de mana endi bir muxlisdan savol kelgan yani. ekan yani qarang gitlerni yomonlayvermanglar u o'z millati uchun harakat qilgan endi o'z millati uchun harakat qil qilis qilishi nima har qanday yovuzlik qilaversin bo'lmasa o'z millatimiz ekan deb biz ham yovuzlik qilaversak u nima kechir olloh qanday qarab nima kechiradi bu narsalarni yovuzliklarni biz musulmonlarmizku biz Albet. biz qanday buni oqlash mumkin bunaqa yovuzliklarni bu hech qanaqa islomga <coughs> ham to'g'ri kelmaydi hech qanaqa prinsiplarga to'g'ri kelmaydigan narsa albatta ya'ni hurmatli butun butun irqlarni yo'q qilib yuborishi tasavvur qiling bu to'g'ri tarixda bo'ladi ixtilofli shaxslar deylik ha. ma'lum bir davrda yomonlangan chunki o'sha davrning mafkurasiga to'g'ri kelmagan mana oddiy misol sovet ittifoqi davrida o'sha boylarning mafkuraga to'g'ri kelmasligi sovet ittifoqi davrida yoki boshqa bir ziyolilarning boy ziyolilarning shunga o'xshagan masalalar bo'lgan lekin shunday bir inson deyish ham qiyin ularni shunday bir mavjudotlar bo'ladiki ular barcha davr makon uchun ular yovuz chunki biz bilamiz ayniqsa musulmonlar ko'p aytiladi bu narsa o' umuman insonchilikda irq ajratish millat ajratish bu juda yomon narsa hisoblanadi ammo gitlerning o'sha o'ttiz beshinchi yilda qabul qilgan qonunini o'ziyoq qanchalik bu narsani yomonligini ko'rsatyapti ya'ni irqlarni ajratyapti bir millatni oliy ya'ni oriylar deb qolganlarini ikkinchi darajali va hokazo deyishini o'zi bu insonga bahoni beradi mana shuni o'zida unga baho berish i̇şte. mumkin shuning uchun gitler millatga xizmat qilgan va hokazo yo'q unday emas u rosa yovuz daho da bo'lganmi yovuz daho bo'lgan chunki uh, biz bilamiz uh, umuman germaniyada juda ko'p olimlar yaqinda bir hasonxon qori uh, domlamiz bir juda bir ajoyib post qo'ydilar ijtimoiy tarmoqda Uh, ya'ni inson ilmli bo'lishi mumkin lekin axloq ko'p narsani hal qiladi shunday u ilm hali ko'p bu belgilamaydi albatta olim bo'lishi mumkin odam bo'lmasligi mumkin bekorga ytiz balki akademik balki professordir lekin u iflos odamdir albatta ya'ni ruhiy tarbiya insonning ruhi qalbi tozaligi mana bu juda muhim belgilardan biri hisoblanadi lekin gitler bunday bo'lmagan u yovuz mavjudot mm -hmm. bo'lgan uni mm -hmm. oqlashga no, harakat qilmanglar ixtiyor <coughs> aka <coughs> yana insonchilikda odamlarda bir narsa bor ekan dushmaningni dushmanimni dushmani düşmanım, meni do'stim hozir biz stalinni dushmandek ko'ramizku gitler uni dushmani bo'lsa demak u bizga unday emas emas <laughs> stalin ham muttaham u ham gitler ham ya'ni bari mana shunday <laughs> muttaham yovuzlar bo'lishgan bular diktatorlar hurmatli muxlis biz buni Şimdi... qayta qayta ta'kidlayapmiz chunki tarixni bir reviziya qilish asnosida ayrim hollarda bilib bilmay kimlarnidir oqlab qo'yiladi bu noto'g'ri gitlerga o'xshagan yani odamlar ular odam emas hech qanday ularni hmm. tushunib ham bo'lmaydi ularni tushunishga harakat ham qilinmaydi musulmonlarda sal mana nimamiz ko'pchiligimizda bor tushuncha borda gitler endi musulmonlarni anava qilgan yoqlagan ya bu udd o'zini manfaatian ha quddusni nimasi bilan uchrashadiyu o'sha imomi bilan uchrashadi go'yoki bu musulmon o'zini xuddi bir islom tarafdori yeah. qilib ko'rsatadi bu qanday u ertaga bu ham dunyoni ke olgandan keyin u musulmonni qo'yarmidi u ye albatta bu o'zini uh, o'zini millat slavyanlarni borsun... bir tiyinga olmagan fransuzlarni bir zoti aynigan xalqni pastga urgan sen musulmoningni anav qiladimi bu faqatgina to'rtinchi darajali deb hisoblaydi bu foydalanish uchun foydalanish foydalanish maqsad britaniyaga qarshi nimaga qarshi musulmonlardan bo'ldi shunday uh, keyingi savolni <coughs> bor ekan gitler va gebels qanday e bunaqa yaqin bo'lib ketishgan gitler va gebels aytdimku gebels o'sha partiya boshida aytadim gebels bu mototsikli bor yo'q gimrger motosikli bor men o'tgan nimada balki sal adashib ketgandirman nimasi bordiu o'sha gitlerni opponentin shuni ikkita sekretari bor kotibi bittasi gimler edi bittasi o'sha nima edi gebels yozef gebels gebelsmi o'sha yerda tanishib qoladida bu partiya partiyaga nima olib keladi o'sha xullas gitler uni nimasini eshitib o'zi gebels bir kichkinagina odamcha bo'lgan bitta oyog'i yaxshi ham ishlamagan cho'loqlanib yurgan mana bu odam ha mana shu odam lekin bu iblisona bir nimaga ega edi oratorlik o'tgan nimada aytdimku gitler faqat shuni eshitgan nimasini so'zlarini haqiqatdan bu ikkinchi notiq edi gitlerdan keyin o'sha partiyadagi bu ham bir omadsiz ishi yurishmagan bu o'zi yozuvchilik ham qilib ko'rgan bir bu ish o'tmagan omadsiz odam mana o'sha boyagi partiyada tanishib qolishdi boshlang'ich ns va shunda bu gitler buni keyin ko'tardi umuman bu mafkura vazir bo'lib ketganmi ha propaganda propaganda propagandavazi ministri edi mafkura ministri edi bu. ya'ni bunga ishonib topshirilgan yani. keyin bu ham zo'r epladi bu ishni hayratxo'ja juda yam zo'r epladi bu e, ishonasizmi bitta odamni hozir aytaman e, nima qilib qo'yadi anavi maf yodil degan odamni nima qilib qo'yadi haligi madaniyat vaziri qilib qo'yadi yodil bir u ham o'ziga o'xshagan bir omadsiz yozuvchi edi uni bir asar qahramoni bunday degan ekan o'sha gaplar gitlerga yoqib qoladida u asar qahramoni o'sha yodilni bunday deydi madaniyat so'zini eshitsam meni qilimdan to'pponcham chiqib ketadi otgim keladi kim madaniyat madaniyatdeydiganga shu gapi yoqib qolib yodilni anai qilib qo'yadida madaniyat vaziri qiliapdi shunaqa odamlar madaniyatni boshqaradi tasavvur qiling yoki ana robert leyni nima qilib qo'yishadi profsoyuzlar ya'ni ishchilarni profsoyuzlarini bitta frontga birlashtirib bir aroqxo'r odamni профсоюзni boshligi qilib qo'yish muttaham odamlarda jallod bir bandit ko'chadagi odamlar barisi vazir katta katta amaldorlar hmm. balki bular shuning uchun ham yengilgandir hmm. muxlislar hozir savollarni ichida bu o'ttiz sakkizinchi yildan keyingi voqealar bo'yicha savollar bor ekan mayli beraversin unan qilaveramiz unda beramiz lekin bir narsa biz keyingi ko'rsatuvda ixtiyoriy aka siz bilan buni uchinchi qismini qilishimiz kerak bu o'ttiz sakkiz qirq beshinchi yil chunki buni o'zi ham juda katta davr endi u ham tugamaydi baribir buni boshqa tema mavzu olamiz buni mayli boshqa ko'rsatuvlarda keyinanv qilamiz demak yadroviy qurollar tarixi ham gitler bilan bog'liqmi yadroviy qurollar bog'liq ha ular loyihasi bo'lgan loyihasi bo'lgan nimani aytishadiki urush ozgina cho'zilganda nemislar yaratardi yaratardi ular o'zi mana chexiya xuddi bagemiyadami o'sha tog'larda nimada karpat nima deydi haligi tatra tog'larida bularni laboratoriyasi bo'lgan chexiya chexiyada o'sha yerda laboratoriyasida bular uranni boyitish ishlari bilan shug'ullangan lekin ulgurmaganda chunki pul gitler u loyihani uncha nima deydi istiqbolli deb hisoblamagan ko'proq tanklarga ishlataman undan ko'ra bu hali bo'ladimi bo'lmaydimi hali buni tushunib yetmaydi lekin fausi bor edi o'sha fauga boyagi nachinkani otsa qo'ysa bo'ldi edi bo'ldi london moskva yo'q bo'lib ketardi demak vaqti yetmagan agar agarbir yil bo'lganda aniq otardi yuz foiz vaqt yetmagan ho'p ikkinchi jahon urushidan amerika manfaatdor edimi ikkinchi jahon urushidan yo'q endi amerika ko'pchilik mana g'ayratxo'ja biz yomon yanglishamizda bizni xalqimiz ham amerika bu amerika ba'zibu faqat shaxslardan iborat emasda amerika degani faqat o'sha boylar degani emasku fodm masalan hozir masalan kim to'rtta beshta boyni aytib bo'ldi shu amerika degani emasku ba'zi bir guruhlarni aytamiz masonlar balo bu bo'ldi amerika degani emasku hmm. amerika u jamiyat boshqa narsa hmm. u davlatchilik boshqa narsa to'g'ri balki o'sha o'sha paytda amerika davlati ham o'sha ruzveltga masalan borib uchrashadi nima boyagi nima i e uchrashgan e. e, paytda ruzvelt aytadiki e, ruzveltga aytadida bizga o'sha moliya nima qilish e, shaxt yalmar shaxt uchrashganda ruzveltga o'sha ruzvelt hatto kuladi mana o'zini boylarini ustidan e ularga battar bo'lsin biz ulardan kredit olganmiz shu kreditni qaytara olmasligimiz mumkin desa ruzvelt aytadi e, ularga <laughs> shu ular shunga loyiq a ular shunga loyiq o'sha wall streetdagilar deydi e, biz biz yordam beramiz deydi agar sizlarga biz subsidiyalar beramiz bu o'ttiz ha oldin o'ttizinchi yil o'ttiz beshinchi yillardan oldin e, ruzvelt ham balki o'sha foydani ko'zlagandir balki aqshga qandaydir bir nimalar hmm. lekin endi prezidentda u lekin jamiyat ikkinchi jahon urushini hech kim bunchalik tasavvur qila olmaganuncha endi amerika jamiyati agar buni bundayligini bilganda hech kim qo'llamasa kerak edi rahmat demak endi juda yam g'alati qo'rqinchli savol biz avval ham aytib o'tganmiz demak kim bizni bosib olsa yaxshi bo'lar degan bir g'alati savol ham yuradida ruslar emas nemizlargizlar deb shunga qarang hozir urushda germaniya yutganida markaziy osiyoga yaxshi bo'larmidi degan savol berishibdi menimcha bitta nimasi menga haligisi yoqadi ghayratxo'ja buni yashirmayman o'sha alfred ro'zenberg nimalar bilan uchrashgan turkistonlik nimasi bilan alfred ro'zenberg eng katta g'oyaviy nimasi edida germaniyani gitlerni ham u o'sha yo'l nima berib turardi yo'llama berib turardi haqiqiy iblis o'sha o'sha nima edi o'zi moskvada o'qigan yana <laughs> rossiya imperiyasida tug'ilgan yigit o'sha nima rozenbergda bir g'oya bo'lgan a bu keyin keyinnatsistlarni planida ham bo'lgan turkistonni bitta reyxs komissariyat qilish hmm. ana shu g'oyasi balki menga o'sha tarafi yoqadi agar ular olganda bizni bitta reys komissariyat qilib birlashtirmoqchi edi uni ichida sharqiy turkiston xitoyni hududi bor afg'onni <laughs> hatto nimagacha ozarbayjongacha bitta bizni bitta reys komissari turkiston general e, turkiston reis komissari agar balki o'shandai bit, birlashib ketishimiz mumkind yani, lekin e, ularni biz planini bilmaymiz bu, bu, bu muttaa muttehamle... ha ularni har balo kutish mumkin ertaga olgandan keyin u va'da bo'ladimi balki bizni ham qirib yuborarmi albatta bu odamlarni irqqa ajratgan chunki bali bir yuz bir markaziy osiyolik <laughs> haqida bir kitob ham chiqdiku gollandiyada ha shunday shunday chunki bular odam o'rnida ko'rmasdi ko'pchilikni shuning uchun bu muttahamlarga demak gitler gitler ho'p aqsh gitlerni qo'llagan bo'lsa ular yahudiy bo'lsa gitler nega yahudiylarni qirgan degan savol kei umumiy bir javob endi aqsh degani hammasi yahudiy degani emaskua o'zi boshqa tarafini savolni boshqa tarafiga unda javob beraylik xitor aka ya'ni o'zi ko'rsatuv davomida ikkita o'rsatuv davomida siz bunga ko'p javob berdingiz hmm. umumiylashtirib qo'yish uchun nega gitler bunchalik yahudiylarni yomon ko'rgan u faqatgina yahudiylar germaniyada muvaffaqiyatli inson bo'lgani uchunginami menimcha yoshligida e... buni kimdir xafa qilgan yo'q yo'q u bo'lmagan gap chunki men buni tarixini ko'p o'rgandim u bo'lmagan u konspiralogiya gitlerni kimdir yoshligida anava qilgan ekan uni onasi bir gitlerni dadasi bojxona xodimi bo'lgan badavlat o'ziga hmm. to'q odam nemis u hech git, qanaqa gitler bilan sal qattiqqo'lroq bo'lgan to'g'ri chunki hmm. akasi bor edi alois quloq e, solmasdan uydan qochib ketgani uchun gitlerga sal qattiqqo'lroq edi hmm. gitler bir ja bir iqtisodiy bir qiyinchilikda ham o'sgan emas u o'sha yoshligida otasi yaxshi topgan davlat amaldori bo'lgan onasi ham yaxshi ayol bo'lgan Hı -hı. bu o'sha yahudiylarni yomon ko'rishi boyagi vena davriga to'g'ri keladi o'sha bomjlik davriga o'sha davrda u tushundiki ha gitlerni yaxshi bitta gapi bor yahudiylar bo'lmaganda baribir biz bitta shunaqa millatni o'ylab topardik ya'ni bu yaxshi gap deganda baribir u muttahamligini davom ettirardi bu ya, et, yahudiy bo'lmasa boshqa millatni qo'yardik o'rniga kimnidir olari o'risnimi polyaknim u o'sha kuch foydalandi shu nimadan g'oyadan Şey o'sha nafrat buni gitler aytganmi yahudiy bo'lmaganda boshqasini olardi yo gitlerdan boshqa odamlar aytgan gitlerni o'zi ham aytgan bu gapni hmm. yahudiy bo'lmasa baribir bitta millat bo'lardi yani, ya'ni kimdir hmm. kimdir bo'lardi udar boyagi qalqonni uchiga kimdir tegish kerak edi menimcha <laughs> shu arab mana bizda ham yahudiylarni baribir yoqtirmaslik borku musulmonlarda ham balki xristianlarda ham o'sha qadimgi azaliy yoqtirmaslik nimalaridan foydalangan shekillida kelajakda shu ikkita barcha kuchlar shularga hmm. qarshi bo'ladimumin qarang bu yerda e. <c communicate> yana savol kelyapti agar gitler bo'lmaganda bugungi germaniya bo'larmidi de, degan savol nimaga bo'lmaydi germaniya bundan ham zo'r bo'lardi balki gullab yashnab ketardi sotsialistik mamlakat bo'lgan demokratik yaxshi o'sha boyagi bryuninglar ketmaganda germaniya krizisdan chiqib ketganda balki bundan ham gullab ketishi mumkin edi germaniya nemis xalqi u bitta gitlerga qarab qolgan xalq emas nemislar u haqiqiy madaniyatga ega mehnatkash punktual xalq halk. u xalqi kim bo'lishidan qat'iy nazar u yashnab ketadigan xalq ishchan aqlli xalq mana ikkinchi jahon urushida yutgandan keyin adena keldi mana qanday gullab ketdi germaniya unga turtki bersa bo'ldi germaniya ko'karib xalq shunday mentalitet shunday u xalq tez rivojlanib ketadi ba'zi bir xalqlar foydasi yo'q yuzi yuz yil yordam bersa ham rivojlanmaydi ko'pchilik sizga rahmat degan ixtiyori bular bitta bitta o'qimayapman mayli hammaga tashakkur yevropadan revansh olgan joyini ham gapiringda gitler millat uchun hamma narsa qilgan dohiyku deyishibdi revansh oldi masalan fransiyadan revansh oldi o'sha eyfelni oldi rasmga tushgan joylari bor anavi shper gebels uchalasi revansh olindi endi revansh ekan deb nima hurmatli muxlis umuman jinoyat huquqida nomutanosib kuch ishlatish degan tushuncha bor shunday ya'ni revansh olish degani bu hamma narsa mumkin degan hamma narsa mumkin ya'ni qonunsizlik bosh boshboshloqlik degani emas ya'ni nima deydi qasos bor narsa qasos ol lekin endi o'zi birinchidan unga qasos olish haqqi bor edi degan masala turibdi chunki birinchi jahon urushini ham o'zi germaniyani o'zi boshlagan bunga fransiyaga boshlab bermagan edi Uh, keling u qasoslar haqida gaplashmaymiz lekin revansh olish uchun bilim bilan olish kerak albatta fan madaniyat bilan ko'rsatish kerak dunyoga o'zingni albatta uni o'ldirish uni yo'q qilish bilan emas oh. mana ikkinchi jahon urushidan keyingi germaniya hozir qanday mana shunday fan koreyalarni qarang qanday birov urush bilan birov dunyoni qo'rqitish bu bir bila... razillikku bu albatta <coughs> ho'p <Ha>, demak <coughs> aqsh haqida ham suhbat qilinglar albatta suhbat qilamiz stalin haqida suhbat qilamiz ho'p demak shu tarixchining ijtimoiy sahifa demak nurbek boyagi ixtiyor aka administratorlik qiladigan bizda jahon tarixi va jo'g'rafiyasi guruhi bor tashlab sil shularni so'rashyapti muxlislar ko'p keyin kitoblari haqida so'rashibdi saltanatlar jangi jangi degan kitoblari bor sotuvda ham bor o'zi ham shu haqida ko'rsatib o'qisak bo'lardi bir bu alohida ko'rsatuv qilamiz saltanatlar jangi haqida juda ajoyib kitob juda qiziq ma'lumotlar bu haqida biz alohida ko'rsatuv qilamiz keyin umuman kitoblari haqida deyilibdi biz yaqinda bir loyiha amalga oshirmoqchimiz ixtiyor aka tomonidan tayyorlangan kitoblar bor lekin moliyaviy tomondan bog'liq bo'lgani uchun chunki ixtiyor aka bilasizmi bizda kitoblar sotiladi lekin tarixiy kitoblar ilmiy kitoblarga qanaqadir qiziqish odamlarda kamroq bo'ladi shu ko'proq odamlar kitobni qalinroq chiroyliroq bo'lsa degan bir tushuncha borda bu noto'g'ri fikrda noto'g'ri ya'ni biz o'qish uchun emas ko'pincha boyagi javonimizni bezab turish uchun olganga o'xshab qolamiz men albatta hamma haqida aytmoqchi emasman bu meni shaxsiy fikrim va biz yaqinda bir loyiha qilmoqchimiz ya'ni har bir inson mana shu kitoblarni chiqishiga o'z hissasini qo'shishi mumkin biz bu kitob haqida alohida ko'rsatuv qilamiz ko'rsatib <gorsi> beramiz qanday kitobligini va bu loyihani o'sha alohida hisob raqamlari bo'ladi va bunga odamlar hissa qo'shgan holda ushbu kitobni chiqarish albatta ilmga ko'proq tanoq qilsalaring bu... yaxshida jam millat jamiyat qachon kuchayadi ilmga ilmga qaratsa kuchayapti nemislar nima uchun kuchli ilm ilm bilan mehnat bilan evet. ya'ni zolimlik bilan ko'pga borilmaydi ko'ga borilmaydi sovet ittifoqi nima bo'ldi juda kuchli davlat bo'lgan sovet ittifoqi to'g'rimi birinchidan dunyodagi eng katta davlat kuchli davlat harbiy tomondan ham lekin parcha parcha bo'lib ketdi va juda birinchidan juda yaxshi bo'ldi alhamdulillah mana biz musulmonmiz lekin haligi bir tarixiy misol sifatida aytganda mana shunday davlat ham zolimlik bilan uzoq zulm bilan uzoqqa borib demak biz bu ixtiyor kitoblari bo'yicha alohida ko'rsatuv buni aytamiz demak demak siz tarixi endi uh, bu odam tarixchi bo'lganlaridan keyin shunaqa aytadilar <coughs> hozir sizni maqtashayotgan ekan shuning uchun at ko'zimiz oldidan shunday o'tyapti deyishdida hop aqsh inson huquqlari emas o'z manfaatlari himoyachisi demak har bir davlat o'zini manfaatini o'ylaydi shuning uchun biz boshqa davlatlardan xafa bo'lmasligimiz kerak hurmatli muxlis biz o'zimiz kuchli bo'laylik shunday chunki kimdandir himmat kutadigan millat bo'lmasligimiz kerak kimdandir muruvvat kutadigan ya'ni boshqa millatlardan muruvvat kutadigan xalq bo'lmasligimiz kerak biz o'zimiz kuchli bo'laylik shunda bizga umuman farqi bo'lmaydi u o... ertaga o'qiylik o'rganaylik narsalar yarataylik albatta ertaga e. o'zlari keladi bizga yukinib keladi evet. bizni hurmat qiladi ertaga hozir biz qul faqat qul jo'natsak ishchi jo'natsak u kim bizni hurmat qiladi bu xalqni qo'lidan bos hech bia kelmaydi shuning uchun hurmatli muxlislar boshqa <coughs> davlatlardan xafa bo'lish kerak emas hech qaysi amerikadan ham u hamma o'zini manfaatini u to'g'ri ham bir taraf qaring <coughs> yana bir savol <coughs> bo'lgan ekan said olimxonning fashistlar germaniyasi bilan aloqasi haqida ma'lumotlar bormi deb bo'lgan bo'lgan shunaqa operatsiya bo'lgan omon operatsiyasi bo'lgan afg'onistonda afg'onistonda bular o'z e, bizga e, sssr janubiga hujum qilishmoqchi bo'lgan amir olimxonni bu bor loyiha bo'lgan bo'lgan loyiha lekin o'sha sovet razvedkasi juda zo'r ishlagan va bartaraf qilingan operatsiya yo'q qilingan katta armiya to'plashgan bular turkmanlar o'sha ket mana bizdan ketgan afg'oniston shimoli afg'oniston turkiston ozodligi uchun harakat qilgan o'sha bosmachilar deyishadiyu shularni to'plab a to'plab katta kuch berib germaniya pul bilan qurol bilan o'tkazmoqchi ham bo'lgan lekin sovet razvedkasi yaxshi harakat qilan bu o'ttizinchi yillar yo'q o'sha qirq birinchi yil osha urush boshlangan paytda qirq qirq birinchi yillar o'sha monl operatsiyasi hali men bu haqda nima ham qo'ygandim bir ani qaytarib qo'yaman agar sahifamga kirsalaring o'sha operatsiya haqida bu haqda ikki uch daqiqa aytib bera olasizmi hmm. uh, de, nima deydi o'sha hozir fam nimalar esimda yo'qda bni umumi. nimalar umumiy uh, nemislar bu yerda razvedka olib borgan um, o'sha reja bo'lgan bu yerda eron orqali va uh, uh, afg'onistonda keyin o'sha poki hozirgi o'sha hindiston uh, hindiston depman uh, hozirgi hind xitoy tibet o'sha taraflardan sovet ittifoqiga bostirib kirish rejasi bo'lgan Janubtu. janubdan bostirib kirmasa ham qandaydir bir zarba berib sovet hukumatini ko'p kuchlarini janubga qaratish niyatlari bo'lgan agar o'sha operatsiya amalga oshganda o'sha amir olimxon masalan vafot etmaganda yoki boyagi kuchlar e, parchalanib ketmaganda e, ular bu yerda afg'onistonni o'sha nimasini qo'lga olishdida sovet razvedkasi afg'onistoni hukumatini o'sha paytdagi nimasini natijada ular hibsga olinadi ko'pchiligi boyagi nemislarga ishlayotgan agentura tormor qilinadida agar bu amalga oshganda sovet ittifoqiga majbur bo'lardi bir necha diviziyani baribir -bar bu yoqqa tashlashga va bu stalingrad jangi bo'layotgan paytda qanchalik ahamiyatga ega bo'lishi hmm. mumkin edi lekin bu amalga oshdi bu amalga osh to'liqroq men hali post qilib qo'yaman hmm. buni demak bu haqda ha. a <laughs> peter birning vasiyati haqida alohida ko'rsatuv qilamiz so'rashgan ekanop uzun xanjarlar kechasi buni aytib o'tdim aytib o'tdim a o'shar yo'q ryomni ya'ni ssn yo'q qilinish hop lazanna shartnomasi buni hozir germaniyaga aloqasi yo'q turkiya bilan u turkiya bilan hurmatli muxlislar agar kimdir savol qolib ketgan bo'lsa yana qaytadan uh, bersangiz chunki yuqoridagi savollar ketdi uh, turkiston legioni haqida alohida bo'ladi hurmatli muxlis chunki u o'zi alohida katta mavzu ho'p yana siz javob bergan bi bir savol bor mm -hmm. lekin sizdan yana so'raydiganimiz gitler shunday aqlli aqlli deganda ziyoli demoqchiman shunday hmm. ziyoli nemis xalqini qanday ishontira olgan ya'ni qisqaroq aytadigan bo'lsangiz aytdimku boya bu ishontira olmasdi bu hokimiyatga kelmasa ishontira olmasdi hokimyatga kelgandan keyin gen... ya'ni hokimiyatg yani ge... kelganda kuch bor unda is istaydimi boyagi mafkuraviy nimalar richaglar <coughs> masalan xalq ishonmaydi xalqlarni ishontirish o'sha nima bilan mana televideniya bilan radio bilan demak bu avval kuch ishlatib muxolifatni yo'qotgan muxolifatni yo'qotgan va tepaga chiqib olgandan keyin keyin xalq majbur ishondi unga demak uni bir qandaydir g'oyaviy rahbar sifatida xalqni o'zi olib kelmadi yo'q xalqni o'zi olib kelmadi xalq masalan o'ttiz ikkinchi yil bu saylovlarda deyarli yutqizgandi birdaniga bular ikki million ovoz yo'qotadi o'ttiz ikkinchi yil buni tushunib qolganda nemislar bu kuchlarni kelishini bu yovuz kuchlar kelayotgan ko'p odamlar bulardan уже qaytayotganda hmm. lekin bular hokimiyatga chiqib oldi va keyin boshlandida hurmatli muxlis ya'ni nemis xalqi o'zi istab xalqni ishontirish endi nima deydi o'sha mafkura yo'li bilan ishontirish nima hamma boshqa informatsiyalarni bo'g'ib qo'ysangiz ishonmay nima qilsin bechora xalq va keyin bitta narsa aytmoqchi edim bir, bir amerikalik jurnalist keladi shirer degan nemislar bilan gaplashib u uh, hayron qoladida i deydi bular qarang qiziq ekanku deydi ingliz radiosi o'chirilmagan fransiya ozodlik radiolari ishlab yotibdi fransiyaniki aqshniki lekin bular ana bu gebbels to'ti o'xshagan gaplarni takrorlayaptiku bular bular hayronman deyapti qanaqa odamlar bu o'zi nemislar u bilmaydiki har bir uyda eshituvchi moslamalar o'rnatgan gesapa bechoralar xotini bilan ham to'shakda ham shivirlashib gaplasha olmaydi qo'rqqanidan aytolay qalbida bilib turibdi noto'g'riligini lekin qo'rqadi -e qo'rquv umumiy qo'rquv jamiyatda umumiy qo'rquv mana shunaqangi ahvolga olib keladi u bilaman ko'p odamlar ichidan xohlaydi aytishni lekin qo'rquv bor ha, germaniyada ham shundi aytdi umumiy qo'rquv bor ho'p hmm. mahbus asrga tushirgan asrga tushgan musulmonlar uchun germaniyada masjidlar qurdirgan edi gitler deyishga bo'lgan ha bo'lgan masalan turkiston legionida ham mashidlar nima bo'l endi bu menimcha ularga juda muhabbatidan emas o'ziga o yo'qdi shunday shunday albatta bu hmm. gitler qarang <laughs> e, lekinchi ishontirarekanda baribir ixtiyor ak qarang hozirgi odamlar ham hatto bu to'g'risida yaxshi o'ylayotgan yana o'ttizinchi yilni gapirasiz o'ttizichi yilni gapirasiz otiz yilda bu tazim qilib yuboradi bu hozirgi bu haqida ya'ni man mingta mashid qurdirmay u shayton shaytonligicha qoladida hurmatli muxlis mana qattiq gap bo'ldi ho'p keling so'nggi savol shu bilan bugun ko'risuvni lekin ixtiyor aka siz boya bir mulohazamizdan o'zingizni chetga olishga harakat qildingiz bu haqida haqidai bilan tugatamiz deyapsiz lekin buni tugatmasa mayli tugatamiz lekin qirq besh yeah. bilan tugatish kerak mayli yoki charchadingiz keyingi ko'rsatuvda boshqa nima olaylik masalan napoleon haqida gaplashaylik keyingi ko'rsatuv yoki saltanatlar jangi haqida ha shunday qilib mana keyingi ko'rsatuv saltanatlar jangi chunki hurmatli muxlis biz ixtiyor akani gitler siymosidi tanib qolishdan ham qo'rqamiz odamlar <laughs> ertaga <laughs> <laughs> bir ikkitasi yozibdihamku nimani targ'ib qilyapti deb shuning uchun biz bir ayrim ham o'zimiz ham ozgina dam olamiz bu yovuzlikdan chunki gitlerdike yovuzi bo'lmagan shuning uchun sal dam olamiz keyin alohida davom ettiramiz so'nggi savol shu bilan kursni evet. yakunlaymiz bahorning o'n yettinchi lahzasi hayotdan olinganmi uh, endi aniq masalan o'sha isayev uh, bo'lgan demoqchi emasman lekin shunga o'xshash razvedkachilar bo'lgan o'sha qizil kapella bo'lsa bo'lganku germaniyada hmm. uni nima prototipi bo'lgan lekin o'sha aleksandr isayev shtirlis aniq shunaqa shaxs bo'lmagan u yuz foiz hmm. lekin voqealar nimasi to'g'ri juda ko'p men badiiy baribir sal bor endi ko'p boyitilgan lekin haqiqatdan o'sha alen dales bilan boyagi uchrashuvlar anavini nimani nemis volfni shellenberglar haqida shellenberglar oilasi hatto rahmat aytgan o'sha rejissyorga mana shu bizni bobomiz otamizni shu yoritganing uchun rahmat aytgan hatt bu bo'lgan voqealar umuman olganda umuman olganda bo'lgan faqat o'sha qahramonlari sal o'zgartirilgan bo'lish bixtiyor aka sizga kattakon rahmat o'zimiz va muxlislar nomidan chunki juda ko'p muxlislar ham savol berishyapti yonda tashakkur bildirib o'tishyapti keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'ling rahmat hammaga xayr azon tv reklama bo'limining telefon raqami to'qson yetti bilan yetti yuz oltmish to'qqiz oltmish olti oltmish olti